kimdir keladi aytadiki, men deydi o'g'limni o'qishga kirgizganman, o'shani kontraktni to'lamayman, shuni siz to'lab bering. Sergeli City loyihasini ofitsialni uje qurilishlarini boshlaymiz. Просто kutib qolasizlar-da yana 1-2 soat. Nima yig'layapsiz endi? Qurilish sifatini ham nazorat qilsangiz bo'ladi-da, qanaqa qurilayotganini. Havo bunaqa bo'laveradigan bo'lsa, shahardan olishdan bosh tortadi odamni. Sexda qilinadigan 1 tenga qimmat gazobloklar bor, shundoq qo'lingizda yoki bir miq bilan. Faqat endi meni qarg'amaysiz-da, ozgina buncha ko'p qiynamaymiz, sal prosta Abdulbosit aka, uzr, endi intervyuni ham buzdik. Qarshi emasmisiz bular siz bilan ozgina suhbat qilsa? Kog'oz suhbat qilsam maylimi? Ha, o'rtoqlar, topgan zo'ntigimiz va mana bu yo'llarda yuramiz. O'lgan ekan. Morgda yotibdi ekan degan. 2 oy morgda qolib. 2 oy qolib ketgan ekan morgda. Mana shu konstruksiyadagi shu metallar bilan g'ishli uy qilamanda, reklamada zato meniki g'ishli deb sotaman, lekin endi nima qilaman deb kecha direktor oldiga kirdim. Endi bunaqa narsada mana shu texnikalarni ko'chada arendaga olsangiz juda ham qimmatga tushadi. Bu mashinalarning muhokamasi bosh vazir darajasigacha ham ko'tarilib muhokama bo'ldi. Shuning uchun birinchidan odamlarni qiynashni xohlamayman. 2000 dollarga men uy sotmoqchi emasman. Hozirgi City loyihamni byudjetiga 3ta neston qursa bo'ladi menimcha. Mana nechta uy bo'lsa, mana erkakcha va'da beraman. Mana bu kolonna gazoblokdan bo'lgan. Bu lekin uyni ko'tarib turmaydi. Allohning irodasi shuni sabab qildi, ichib qo'ygan choynak jumragidan. Sumka olamanda bir kun oyog'ini, bir kun boshini bo'lsa ham tashib olib kelaman. Faqat olib kelaylik dedim. To'g'risini aytaman, butun Cho'tka TV jamoasini ko'zida jiqqa yosh. Cho'tka TV tarixida bu birinchi holat va juda ham og'ir o'tdi. Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, Alloh o'zi fayzli qilsin. Hamma beriladigan savol va olinadigan javoblar xalqimizga manfaatli bo'lsin. Allohu akbar. Assalomu alaykum, Cho'tka TV kanali doimiy kuzatuvchilari, barchalar bilan ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Bugun chiroyli suhbat uchun suhbatdosh tanladik. Aynan bugun beriladigan savol-javoblarimiz va albatta suhbatdoshimizning fikrlari sizlarni befarq qoldirmaydigan umiddamiz. Demak, bugungi suhbatdoshimiz Marat Xayrullayevich. Assalomu alaykum. Bizni va o'ziga xos sizni kuzatuvchilarni ko'rish bo'lishi mumkin. Hammaga avvalambor assalomu alaykum. O'tgan intervyularimizda iliq fikrlar bildirgan insonlarga alohida rahmat aytmoqchiman. Bu galgi suhbatimiz ham inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Marat Xayrullayevichni kadrda ko'rayotganlar albatta taniysizlar. Starhouse kompaniyasining asoschisi, bir necha uylarni qurib, xalqimizga yetkazamiz degan bergan va'dalar ustidan chiqib, bugun xalqimiz ana shu uylardan foydalanishyapti. Demak, biz suhbatimizdan avval yana ta'kidlab o'tamiz. Shotqol mineral tabiiy suvlarini tavsiya etamiz va albatta kofe iste'mol qilayotgan akalar kofe bilan menimcha suv zo'r ketadi. Kofedan keyin o'zi suv ichiladi aslida. Marhamat. Rahmat. Xo'p, Marat, kayfiyatlar qanaqa? Bizneslar qanaqa? Ishlar qanaqa? Kayfiyatlar a'lo darajada, tinim yo'q. Yangi proyektlar ustida ishlab, qo'ldan kelgancha xalq uchun, endi asosan o'zimiz uchun ham endi noto'g'ri bo'lib qolmasin. No asosan bizani proyektlar oldin ham takrorlaganman. Albatta xalqqa qanaqadir muammolarni hal qilishga qaratilgan yechimlarga bog'liq. Xo'p, Marat, siz bilan suhbat qilishimda menga yoqimli holatni bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Juda va o'ta rasmiy mas bo'lgan suhbat bo'lganligi uchun maza qilaman va bugun ham shunaqa suhbat xohlayman. Sababi o'tgan safar qilgan suhbatimiz faqatgina suhbat bo'lib o'tib ketgani yo'q, chunki munosabatlar bor u yerda. Ya'ni kommentariyada fikrlar bildirishgan sizni va bizni kuzatuvchilar. Qaysidir ma'noda u yerda kelgan savollarga ham, qolaversa xalqimizni tug'iladigan savollarga ham javoblar olishlik uchun yana suhbat qilyapmiz. Va bir narsani ta'kidlab o'tamiz, sizga begona emas bu narsa. Bizni Cho'tka TV'ning ichki holati, ichki nizomlar o'zgargani yo'q. Bugun har qanday holat qanday bo'lsa shundayligicha efirga uzatiladi. Shunga ma'qul bo'lsa ma'qullab bersangiz. Ma'qul, ma'qul. Xo'p. Bugun qilinayotgan asosiy Starhouse'ni, Marat Xayrullayevichni e'tibori qaratilgan narsalar nimada?
to'g'risini aytadigan bo'lsam, endi hamma o'zini sohasidan kelib chiqib, baribir fikrlaydi, o'zini sohasi atrofida rejalar quradi. Meni o'sha bitta men emas, menimcha butun O'zbekiston aholisini qiziqtirayotgan savollardan bittasi bu Toshkent shahrining ob-havosi, qurilishlar va boshqa-boshqa mavzular. Endi bizga yaqinroq bo'lganligi uchun ham endi reklama bo'lib qolmasa aytib o'taman, shu aynan shu ko'p yil deyolmayman, shu oxirgi 2 yil ichida shu rejalashtirib yurgan rejam bo'lgan, o'sha kattaroq turar joy majmuasini qurish va eng asosiysi o'zi aslida oldin ham takrorlaganman, Starhouse kompaniyasini yaratilgan paytidan beridagi asosiy konsepsiyasi bu sifatli va hamyonbop uylar. Hamyonbop deganda bitta gap aytib o'tib ketaman. Yana hech kim noto'g'ri tushunmasin. Qanaqadir proyektlar qilsam, masalan, men ham xohlayman qanaqadir premium class proyektlar qilish, ya'ni boy insonlarga xizmat ko'rsatish bu oson. Boy insonlar puli bilan tezroq xayrlasha olishadi, tezroq qaror qabul qilishadi. Va o'sha biznes ham baribir marja deydi, biznes tilida o'sha foydasi ham shunga yarasha bo'ladi. Lekin nimagadir menga shu o'zimizni o'rta hol insonlar, ya'ni agar hech kim xafa qilmasam shu so'z bilan ko'proq ma'qul keladi, sababi shu jarayon, keyin o'sha u insonlar asosan men o'zim analiz qilganman, 90%dan oshig'i birinchi marta uy xarid qilishayotgan bo'lishadi. O'sha yillab yig'ilgan pullar, peshona ter bilan keyin misol uchun albatta siz agar u insonlarga yechim bera olsangiz, muammosiga qanaqadir ma'noda yechim bersangiz, ular keyin albatta xursand bo'lishadi, duo qilishadi. Ya'ni o'sha o'rta hol, ya'ni agar noto'g'ri, agar to'g'rilab ketasiz, noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, topish o'rtacha bo'lgan insonlar uchun xizmat ko'rsatish menga yaqinroq mavzu va aynan o'sha mavzu atrofida men o'ylaganman, yanada ularga qulayliroq, ko'proq yarata olish maqsadida, yanada o'sha cho'ntak bob narx bo'lsa-yu, yanada sifatliroq bo'lsa va o'sha mavzu atrofida takomillashtirish maqsadida men kattaroq yer maydonida shu uy qurmoqchi bo'lib ana qilib yurgan. Endi suhbatimizning boshi birdan reklamaga o'xshab qoldi. Endi baribir javob berib o'tib ketaman. Va aynan oxirgi 2 yil ichida o'sha Toshkent shahridagi ob-havo masalasi juda bir global mavzuga aylandi. O'shani ketidan men o'sha mavzudan kelib chiqib, yana o'zimni niyatlarimni adaptatsiya qilgan holda Toshkent shahridan 7 km, ya'ni o'sha Yangi hayot tumanida joylashgan Surum, hamma bilsa kerak, Surumda katta proyekt boshladik. Uni ham kelib chiqish tarixi juda qiziq. Bundan oldingi suhbatimda bir aytgan edim, bilsangiz, beton zavodida men faoliyat yuritganman, birga ishlaganmiz deb. O'sha paytda o'sha eski ishxona, ya'ni o'sha joyda bizani karyer bo'lgan, beton zavodi bo'lgan, o'sha yer o'sha paytda sotib olingan. Men o'zimni takliflarim bilan o'sha paytda o'sha kompaniyani rivojlantirish maqsadida qo'shimcha yer olganmiz. Lekin oradan mana nechidir yil o'tgandan keyin o'sha yer turgan ekan. O'sha eski partnyorim bilan qanaqadir tasodifan ko'rishib qoldik, Allohning ishlari bilan. Keyin gapdan gap chiqib o'sha yer hali ham turgan ekan. Keyin birdan men taklif kiritdim, o'sha yerni menga bering, o'sha yerda men kompleks quraman deb turib, ularga juda yoqdi meni g'oyam. Bekor turgan edi u yer, bo'ldi siz foydalaning deb biz o'zaro kelishib oldikda. Va o'sha yerda biz o'sha Sergeli City loyihasini boshladik. Keyin nimaga Sergeli City deb nom qo'ydik? Men o'tga borganimda o'sha poseleniya, ya'ni aholi yashash punktining nomi Sergeli. O'zi Sergeli tumaniga qaramaydi, lekin ko'pchilik uni adashtirib, xuddiki biz kimnidir aldagan maqsadda. Masalan, Sergeli tumanida menda bor obyektlar. U Sergeli tumaniga qaramaydi, lekin Yangi hayot tumani bilan chegaradosh hudud Surumda joylashgan. Va o'sha yerda aholi yashash punkti, o'sha mahallasini nomi ham Sergeli ekan. Borsam yozilgan ekan, I love Sergeli deb yozib qo'yishgan. Shundan men ruhlandimda, mana shu joyi biz city qilamiz, hamma sharoitlar qilamiz, shu 7-8 kilometrga odamlar chiqmasin-da. Mana shu yerda o'zida bank, misol uchun deylik supermarketlar, qanaqadir oziq-ovqat do'konlari,
har xil xizmat ko'rsatish shoxobchalari, eng asosiysi maktab, bog'cha, ko'ngilochar o'sha nima deydi, yashil hududlar chiqib, masalan, baliq tutishingiz mumkin, oldidan suvlar o'tgan, dam olishingiz mumkin. Shunga o'xshash konsepsiyada biz yaratdik va aynan u o'sha jitillar uchun atrof muhitni go'zallashtirib qo'yamiz, o'sha yerdagi mahallada yashaydiganlar uchun. Va bitta eng asosiysi, men oldin ham aytganman, baribir har bir oilani o'sha rivojlanishida baribir o'sha moliyaviy savodxonlik, qanaqadir passiv dahodlar kelib turish kerak baribir. Endi bu proyektim birinchi o'rinda cho'ntakbob narxda. Buni siri ham hali xudo xohlasa bir borganda ko'rsataman. Yer shaxsiy o'zimizga tegishli bo'lganligi uchun ishlab chiqarishga ishlatiladigan 90% dan ko'p mahsulot o'zimizdan chiqadi. Shu kungacha yig'ib terganimizga texnikalar olganmiz, beton zavodlar, umumiy qilib aytganda ko'chadan umuman ijaraga hech narsa ishlatmaymiz. Shularni ham o'zimizniki. Mana hozir ko'p to'xtaldingiz bir narsaga, bu tomoshabinlarimiz uchun ham, internet tarmog'idagi kuzatuvchilar uchun ham qaysidir ma'noda globallik darajasini hali yo'qotgani yo'q, ob-havo, ekologiyaga ta'siri. Bu kechagi ish payt bo'lib qolgani yo'q, o'tgan kuni bo'lib qolgani yo'q. Bu narsalar shu 5-10 yil, 8 yil oldingi bo'lgan qurilishlarni natijasida dibam etishyapti. Avtomashinalarni sababchi ham ko'rsatishyapti. Quruvchilar va shu qatorda siz ham quruvchisiz. Nechog'liq aybdor his qilasizlar o'zingizlarni va bundan qanday oldini olish uchun nima harakatlar qilinyapti? Endi men aynan ekologiya sohasida qanaqadir bilimlarga ega emasman. Lekin endi bu joylarda o'qiymiz, insonlar bilan suhbat qilasiz, shu soha mutaxassislarining fikrlaridan ko'proq o'sha chet el mamlakatlarida bu jarayonlar bo'lib o'tgan, Yaponiyada ko'p bo'lgan, masalan, boshqa shaharlarda uji bo'lib, uni oldini olishgan, oldini olish uchun nimalar qilingan. Men Yaponiyani anaqasini o'qib qoldim. Yaponiyada asosiy o'sha sabab qilib ishlab chiqarish korxonalari ko'rsatilgan. Asosiysi shu promzonalar, ularda ham shahar hududida bo'lgan, bizda juda ham ko'p promzonalar shahar hududida hozirgacha. Endi promzonalarning faoliyati har xil. Har xil zaharli va zaharsiz mahsulotlar havoga, suvga chiqishi mumkin, chiqindilar. Xo'p, endi quruvchilar nechog'liq bunga aybdor bilmadimi? Qurilish oldin ham bo'lgan shunaqa shaharlarda, misol uchun noldan shahar yaratishadi ham, misol uchun qurilishdan chiqqan chang bunchalik anaqa bu chang emas, menimcha qanaqadir zararli. Kimyoviy darajada zarar bor. Lekin to'g'ri, quruvchilar qisman aybdor, qaysi taraflama daraxt kesgan bo'lishi mumkin. Masalan, juda ko'p o'zimizni tanishlar ham, ko'p quruvchi tanishlarimiz ham suhbat jarayonida ko'p bilamiz. Endi kimligini aytib o'tirmaymiz, no juda normal qarashadi bu narsa. Mutlaq quruvchilarni ayblash noto'g'ri deb bilaman. Yo'q, конечно, bu qaysi global darajada bu ijtimoiy javobgarlik hammaga teng bo'lgan narsada, buni har bir sizda ham javobgarlik bor. Hattoki oddiy ko'chaniga axlat tashlashdan boshlab ko'chaga siz shu siz ekishingiz mumkin bo'lgan yoki ekmagan daraxtlardan boshlasak ham bo'ladi. O'zingizning hovli hududingizdagi baribir ekologiya bir kunda bunaqa bo'lib qolmaydi. Buni albatta o'sha mashina, agarda masalan siz ham misol agar bugundan boshlab yoki ertadan boshlab velikka o'tsangiz, velosiped haydasangiz yoki elektromobillarga o'tsangiz, siz ham shahar uchun qanaqadir ma'noda hissa qo'shgan bo'lasiz. Albatta u mashinalardan chiqayotgan tutunlar ham bor. Quruvchilar ham o'ziga yarasha daraxtlarni kesishlari kerak emas. Keragidan ortiq zichlashtirib qurish ham kerak emas. Men o'zimni aybdor deb hisobla olmayman, chunki men shahar hududida qurmayman. Ana, mana shu gapingiz kerak edi menga. Nega qo'rqmasdan shahar hududida emas, chetroqda quryapsiz? Ko'pchilik shahar markazidan uy olishga lokatsiyasini qiziqadi. Siz qo'rqmadingizmi savdoingizga, tanlovga xalaqit qilishidan? Endi asosiy shahar markazida qurishdan birinchi sabablardan bittasi quruvchilar uchun bu o'sha aynan tezroq sotish va qimmatroq sotish. Endi qimmatroq sotish bu nisbiy tushuncha. Yerni qimmatga olgani uchun u tan narxi, masalan, shahar hududida qarang. 1 kvadrat metr misol uchun uyingiz yerni o'zi tan narxi $200-300 aylanadi. Tushunasizmi? Endi siz qurilish xarajatlarini qo'shganingizdan keyin tabiiyki u juda katta pulga aylanib ketadi. U hozirgi kunda Yevropadan ham qimmat. Dubay bilan bir xil narxlarga chiqib ketdi bizda.
va o'sha talab quruvchilar tomonidan qo'yilgan talab faqat shahar hududida, faqat birinchi liniyalarda bo'lganligi uchun o'sha birinchi liniyalardagi yerlarning egasi masalan juda katta narxlar qo'yishadi. Umrida o'sha pulni ushlab ko'rmagan yoki ota-bobosi ham ko'rmagan o'shanaqa pullarni, kimdir qanaqadir yerlarni misol uchun privatizatsiya qilgan, davlatning yerlari bo'lgan, boshqa sabablarga ko'ra shu yerga ega bo'lib qolgan, lekin uzi million, nechidir million deb gapirishadi. Masalan, men u juda katta pul, men o'zim pul bilan ish qilaman, juda ham katta pul. Birinchidan, odamlarni qiynashni xohlamayman. 2000 dollarga men uy sotmoqchi emasman. Boy insonlarga xizmat ko'rsatishni unchalik xohlamayman. Birinchidan, daje bizga kelishadi-da, skidka qilib bering deyishadi. Nimaga desam, ikkita uy oluvdim-da, oylik to'lovlarga qiynalib qolaman desa, men kategoritski kerak bo'lsa, shunaqa joylar bo'ldi, men sizga uy sota olmayman deyman. Nimaga desa, aksiyada masalan 50 ta uyni men sotuvga qo'ygan bo'lsam, luch 50 ta muhtoj odamga beraman-da, tushunasizmi? Shunaqa joylari bor. Boy aytganimdek, albatta bu odamlarga qulay bo'lish uchun buni hammasi yillar davomida kelgan bo'lgan. Birinchi sababi qarang, birinchi sababi yer o'zimniki bo'lgani uchun birinchisi. Va u yerni biz o yillar oldin arzonroq qolganmiz. Hali obyektga chiqqanda ko'rasiz, u yer hududida juda ko'plab bizani o'zimizni mahsulot ishlab chiqaradigan texnikalarimiz bor, oborudovaniyalarimiz bor. Hamma narsa o'zimizga tegishli bo'lganligi uchun men endi yer sotib olmadim-da, o'zimni yerimga qurdim, quryapman. Uchinchi sababi albatta toza havo bo'lganligi uchun, bu global muammo bo'lganligi uchun. Men o'zim Moskvadan 60 km masofada, siz aytyapsizki shahardan tashqarida deganingizga xayolimda xuddi hozir men Samarqand yoki Sirdaryoda qur. Yo'q, unaqa emas. Mana shu yerda 7 km masofa emas. Men daje Dubayda, mana bir-ikkita davlatlarda ham ko'chmas mulklarim bor. Deyarli hammasi shahar tashqarisida. Va men uchun 100 kilometrgacha bo'lgan masofa emas. Agarda o'sha joy menga cho'ntak bob bo'lsa, kengroq bo'lsa, men masalan Moskvada bir xonalik uyga pul yiqqanman shaharda. Lekin o'sha bir xonaga shahardan 60 kilometr masofa uzoqligida men hovli olish imkoniyatiga ega bo'lganman va o'sha ishni qilib mazza qilib yashaganman. Odam bir marta yashaydi. Bugun yaxshi yashash kerak-da. Bugun bir xonada Oybek metroda yashab o'lib ketish kerak emas odam. Toza havoda chiqib yashash kerak. O'shaning uchun bu qulaylik 7 kilometr masofa emas. Men Sergelida qurilish boshlaganimda o'sha Sergeli Zangiota tumaniga qaragan edi va atrofimizda hech kim yo'q edi o'sha paytlarda. Hozir borsangiz, o'sha u pullarga ham, u yerlar ham yo'q, joylar ham yo'q, uje Sergeli shahar bo'lib ketdi. Va Toshkent, yangi Toshkent shahri shu qurib kelinib surumgacha keladi. Men game planni ko'rganman. O'sh joylar dahshatcha. Bizdan meniki 7 km surum bo'lsa, surumdan keyin 10-15 km pastlikda yangi platni yo'llar, kalsiyoy yo'llar qurilyapti. Atrof muhit infrastrukturasi o'zgarib, shaharga aylanadigan joy. Men yaxshi investor bo'lganim uchun kelajakda million dollar bo'lib ketadigan joyga pul tikaman. Men nima qilaman? Shaharga eng pik darajada, shahar hududida uylar narxi oshmaydi boshqa. Pikda turib, tushsa tushadiki, oshmaydi. Bu yildan misol uchun o'sha qurilishlar shaharda kamaysa, narxlar misol uchun yoki havo bunaqa bo'laveradigan bo'lsa, shahardan olishdan bosh tortadi odamlar. Shaharda pikda turibdi, oshmaydi. Men investor odamman. Men arzon joyga pul tikib, qimmat bo'lib ketadigan joyga, ya'ni ko'proq daromad qilaman. Mendan oladigan odamlar ham qo'rqmasa, mendan olsa, men to'g'ri analiz qilganligim uchun ular ham arzon oladi-da, men bilan qo'shilib boyiydi ular ham. Qarang, hozir gapirayotgan gaplaringizdan kelib chiqqan yana savol tug'iladi-da, tomoshabinda ham. Investor kim u? Quruvchi kim? Olayotgan odam yashash uchun, uy olish uchun investordan olgani ma'qulmi, quruvchidanmi? Qarang, quruvchidan to'g'ridan-to'g'ri olayotgan odam hammasi investor aslida. Yashaydimi, kimgadir sovg'a qiladimi, sotadimi, u o'zini masalasi. Hozircha u bizani proyektni bir qismiga investitsiya kiritadi. Tushunasizmi? Qo'lida shartnomasi bo'ladi, investitsion shartnomasi asosida uyni bir qismiga pul tikadi va o'sha pul tikkanligi uchun ham arzonroq pul tikadi boshida. Narxlar o'ssa ham uni shartnomasi o'z kuchida qoladi-da. 6 milliondan olsa 12 million bo'lganda u daromadga kiradi. Keyin u uni xohlasa, demak, sotadi, ijaraga beradi yoki yashaydi, deylik. Boshida o'zi investor, lekin kimdir yashash maqsadida oladi. Yashash maqsadida oladigan odam uchun ham, sotib yuboradigan odam uchun ham birinchi boshlanishida katlovan etapida olgani ma'qul. Bitgandan keyin kimdir kelib olaman desa, uje investitsiya emas bu, chunki bitgandan keyin uyning narxi oshish koeffitsient tushib ketadi. Bitgan uy juda tez miqdorda oshmaydi. Unga investitsiya kiritish ham xato o'z aslida.
Qaysi birda olgan ma'qul? Ha, ikkinchi savolingizmi? Albatta quruvchidan olgan yaxshi. Men siz o'zingizda mashina sotayotgan bo'lsangiz, siz o'rtog'ingizdan olganim yaxshimi, o'zingizdan olganim yaxshimi? Mening mashinammi? Ha, o'zingizdan olganim yaxshimi? O'tib berasiz ozgina imkoniyatlaringiz. Masalan, bitta gap aytaymi? Mendan olgan yaxshi. Qo'pol qilib aytganda, nimaga aytsangiz, o'zi bu kulguli, lekin haqiqat, Toshkentda hozirgi kungacha men bergan shartlar bo'yicha hali bironta quruvchi bera olmagan. Bironta quruvchi bersin, men faqat xursand bo'laman. Konkurentsiya rivojlansin, odamlarga foyda. Men baribir butun O'zbekiston xalqiga sota olmayman va misol uchun yetmaydi ham meni quriyotgan uylarim. Men kimlarda chiqsin-da, bizanikiga o'xshash bo'lsa ham qilsin shartlarini. Bizda bir xil etajlarning narxi foiz yo'q. Aksiyalar qilamiz. Mendan olgani yaxshi. Mana hozir buni nomini nima deysiz? Bu hazil albatta. Yo, tushunib, bu nomini nima deysiz? U Sergeli City. Sergeli City. Mana mana shunaqa City bir narsa degan nom qo'shib olishadiki, quruvchilar bugun o'sha narsalarga javob beradigan nimalarni va'da qila olasiz qotgan ishingizda. Bugun bir narsa City deb qo'yishsa, odamlarning ko'zining oldiga faqat hozir tayyor bo'lgan shu markazdagi City'lar keladi. Toshkent City keladi. Shuni aytmoqchiman sizga, mayli. Toshkent City keladi. O'sha yerda bor imkoniyatlarni nimalarni va'da qila olasiz siz kompaniya? Qarang, City degani o'zi hamma sharoitlarga ega bo'lgansiz, o'sha yerda yashaysiz-u. Shahar boshqa o'zi bitta narsada bitta qo'shimcha qilib ketay. Men prezidentimizning qarorlaridan, ularni jon kuydirayotganliklaridan, men shahar ifloslanishi, shahar tashqarisida shahar qurish kerak, eski joylarga tegmaslik kerak. City savolingizga ham javob beraman. Men o'sha shahar tashqarisida qilayotganimning maqsadi hachabi men o'sha prezidentimizning qarorlarini, ularni fikrlarini qo'llab-quvvatlagan holda 5000 tagina bo'lsa ham oilani shahar tashqarisida ushlab turaman. Lekin u ham shahar. Shahar markazidan uzoqroqda qaysi manada ushlab turaman. Mazza qilib yashashadi, qiynalmasdan arzon pullarga. Lekin bitta narsaki, o'sha tor joyga tiqilib nima kerak? City degani o'zi aslida hamma sharoitlarga ega bo'lgan kichik shaharcha. O'sha shaharchamizda poliklinika, maktab, bog'cha, mehmonxona alohida mehmonxona emas, lekin apartamentlar bo'ladi. Yashash uchun hamma shart. Eng qizig'ini aytaymi, boy gapim fikrim bo'lindi. Uy biz arzonga sotganimizdan keyin ham ularning turmush hayoti bor, to'g'rimi? Kun kechirish kerak. Ko'pchilik ishsiz masalan. 5000 ta inson shahardan, deylik, Toshkentdan 7 km masofada yashayotdi-da, o'sha yerda 6000 ta insonning ehtiyoji bor. Kimdir repetitorga boradi, kimdir maktabga chiqadi, bog'chaga til o'rganadi, kosmetolog kerak, doktor kerak. Hamma odam u yerda tadbirkorlik bilan ham shug'ullansa bo'ladi. Tushunasizmi? O'sha uchun ham bu City bekorga emas. Ish bilan ham ta'minlash nazarda tutilgan. Endi biz ta'minlamaymiz, lekin men o'sha g'oyani berishim mumkin, yo'nalish beraman. Kelsin, olayotgan odamlarga men g'oya beraman. Nijolo joylarimiz bor, noturar joylardan osinda repetitorlik qilsin, dars o'tsin, xizmat ko'rsatsin. Odamlar yurmaydi-ku 7 kilometrga. Endi men uchun 100 kilometr ham kichkina joy, lekin kimlar uchundir uydan chiqdingiz, qulaylik bo'lsa yaxshi-ku. Kosmetolog bor, misol uchun doktor bor, o'qituvchi bor, maktab, bog'cha bor. Shu sababli ham bu loyiha kak City. Kvadrat metr nech bilan dedingiz? 6 million 250 ming so'm hozirgi kunda. Endi u qachongacha davom etadi bilmayman. Demak, mana shu va'da qilinayotgan narsalardan sizlardan uy olgan odamlar foydalanish imkoniyati bor. Shu xaridning ichida. Shuncha shunaqa. E, xonalari ham bo'lingan holda bo'ladi. Xo'p, holatlar. Endi savollar odamlardan ko'p o'ziga beriladi. Buni kelib sizlardan so'ramaydi, chunki u tanlov qilgani keladi sizlar oldingizga. Xarid qilayotganda xaridor, masalan, chunki men xarid qilmoqchiman. Qaysi etajlardan xarid qilgan ma'qul deb bilasiz, o'z quruvchi sifatida? Sotilmayotgan joylarini aytishda emas, o'zimni yashiruvchi sifatida tushuntirib bering, taqlid qilib. Endi qarang, uylarni turi bor. Uylarni mana 5 qavatgacha bo'lgan uylar bor. Qarang, past qavat uylar bor, o'rta qavat, yuqori qavat uylar bor. O'rta qavat 7 qavatgacha bo'lsa, yuqori qavat 9 dan yuqorisi yuqori qavat hisoblanadi. Endi uyni segment, uyni o'zini tabaqasiga qarab bo'linadi. Misol uchun, lekin eng anaqa nima deydi, ommalashgan anaqa birinchi qavatlar bizda. Birinchi, ikkinchi qavat bormi? O'zbek ko'p shu holida. Ikkinchi qavat bormi deydi. Buni sabablarini o'zi bilmaydi. Ko'pchilik nimaga desam javob bera olmaydi. Bo'ladi, kimdir invalid bo'lishi mumkin. Imkoniyatlari cheklanganmiz, to'g'ri tushunamiz, lekin soppa sog'lom odam kelib birinchi qavatdan yo'qmi deydi. Keyin men tushuntirib beraman. Birinchi qavat bor bizda. O'sha gapni eshitmaslik uchun ham hamma qavat narxini bir xil qilib qo'ygan. O'sha stereotipni yo'q qilish maqsadida.
uzoq yillar mobaynida O'zbekiston hududida o'sha yangi uylar qurilmaganligi uchun, eski sovet uylarida liftlar ko'p buzilgan, kanalizatsiya tiqilgan, har xil holatlar bo'lganligi uchun yoki suv chiqmagan yuqori qavatga misol bo'ladi-yu. Shuning uchun past qavat ommalashib ketgan, past qavatga talab katta, o'sha odamlar bilib-bilmay masalan zo'r bo'lsa kerak o'sha deb turib birinchi qavat oladi. Lekin yashash jarayon paytida komplekslarda eng yomon etaji birinchi ikkinchi qavatlar hisoblanadi. Nimaga? Havo aylanishi, endi bu fizika, havo aylanishi, havo o'sha sirkulyatsiya aylanadi-yu, havo aylanishi unchalik baland bo'lmaydi, to'g'ri emas, yaxshi bo'lmaydi, past etajlarda. Umuman aylanmaydi deya olmaymiz. Kamroq aylanadi. Bu birinchi minusi. Ikkinchisi agar o'sha insonlar kirib chiqib yursa, liftlarning eshigi aylan yopib ochiladi-yu, o'shalarni eshitishingiz mumkin. Endi bizda shu nima deydi, bronirovanni eshik qo'yib bermaymiz-ku baribir. Eshitiladi birinchi qavatlarda. Keyin podyezd eshigini bizda o'zbekchilik bo'ladi, tars-turs qilib yopishadi. Uni eshitasiz, kak minimum. Hovlida bolalar o'ynab yurgan bo'ladi, uni eshitasiz. Keyin qish oylarida deyarli quyosh tegmasligi mumkin birinchi, ikkinchi qavatlarga. Quyosh nuri 30-40% kamroq tegadi past qavatlarga. И havo kirib turishi muammoligini yuqori qavatda toza havo bo'ladi. O'sha 4-chi qavatdan yuqorisi o'zi zo'r hisoblanadi. Chet elda o'zi hamma biladi. Qancha yuqori bo'lsa shuncha qimmat bo'ladi. Lekin xohlagan insonlarga biz beramiz, pastni ham tepani ham biz uchun bir xil. Lekin yuqori 5 qavatgacha bo'lsa, 1-chi qavat zo'r, chunki lift bo'lmaydi 5 qavatgacha bo'lgan uylarda, lift bo'lmaydi. Yoki masalan viloyatlarda bo'lsa, past qavat yaxshi, sababi suvlar chiqmaydi tepagacha. Suv chiqmaydi. Shu o'zini omillaridan kelib chiqib fikrlash kerak baribir. Keyin premium klasslarda qarang, lekin voy noto'g'ri qolmasin, premium klass uylarda 5 qavatli uyda ham lift bo'lishi mumkin. Uje bu holat o'zgaradi. Premium klassda 2-tadan lift bo'lishi mumkin 5 qavatlikka. Bizani xalqimizda xonadon sotib olish madaniyati shakllanmagan. Bundan juda ko'p quruvchilar foydalanadi. Siz misol uchun nirealni narsalarni aytib aldanib kecha keldi bitta rus millatiga mansub ikki ayol kelishdi. Nimaga aynan millatini aytayotganim, rus millati baribir ham ozgina talabchanroqda, oldindan o'rganadi, boshqa bizanikilar ishonadi baribir, masalan chiroyli gapirsa ishonib oladi. Yoki ishonmaydi umuman. Yoki umuman ishonmaydi-da, o'zini qarindoshidan yoki tanishidan oladi. Qarindosh yoki tanishdan olish har doim ham yaxshi natija beravermaydi. Baribir mutaxassisdan olish kerak. O'shalar aldanibdi даже. Keldi grammatni ayollar. Men hayron qolganim, shunchaki dedi, agar vaqtingiz bo'lsa konsultatsiyaga keldik deyapti. Aytdim, mayli jonim bilan. Sizdan uy olmaymiz, biz uy olib bo'lganmiz, aldamaymiz, lekin biz to'g'ri qildikmi, xato qildikmi, hozir nima qilsak bo'ladi, bizga maslahat bering deyapti. Qarang, bizanikilar uy olmasa ham, shunchaki kelsa men ham qabul qilaman. Masalan, uy olishdan oldin qilish kerak bu maslahatlarni. O'zi aslida butun dunyoda realtorlarga murojaat qilishadi. Lekin, qarang, butun dunyodagi realtorlar bizning realtorlardan juda katta farq qiladi. Ular o'qigan, o'rganadi, sotayotgan obyektini, hamma hujjatlarini o'rganadi, sizga to'g'ri keladigan uyni tavsiya qiladi. Sizga foydasi ko'proq uyni qilmaydi. Hozir juda ko'p kompaniyalar chiqib ketgan, hujjatlarni tekshirib berishadi, boshqa qilishadi-da, masalan, lekin xalqni ko'pda naqa realtorski agentstvalar bor, yuristlar bor, xalqni qo'rquvidan foydalanishadi. Ishonmang, quruvchilar sizni aldaydi deydi, hamma quruvchi ham aldamaydi-ku masalan. U har bir inson o'zini moliyaviy, yuridik anaqasidan kelib chiqadi. Aldaydi deydi-da, uni qo'rqitib kelgandan keyin o'ziga foydasi ko'proq bo'lgan obyektni tavsiya qiladi masalan. Lekin O'zbekistonda realtorlar bordir balki, men hozirgacha unaqa zo'r realtor ko'rmaganman. O'zini baribir tiqishtiradi o'zini variantlarini. O'shaning uchun majburimizki, xalqni o'zi o'sha madaniyat shakllantirish kerak. O'sha inson kelib kecha o'sha ayol aytayotdiki, shunaqa maslahat bering bizga, ya'ni o'sha uy olganmiz, lekin deyapti 3 yil bo'ldi. 3 yil bo'ldi-yu, bizga hali uyi topshirmadi. Shuni kutaylikmi, kutmaylikmi, o'quruvchini ham siz yaxshi tanisiz, deyapti. Keyin men o'yladim, aytdim, men sizga faqat subyektiv fikrimni beraman. Loyihani necha foizi qurilgan 3 yil ichida desam, hali 10% qurilgan dedi. Keyin aytdimki, 10% qurilgan bo'lsa, yana 3 yil zo'r ishlasa 3 yil endi misol uchun yana quradi. Yana 3 yil kutishga rozimisiz desam, yo'q deyapti. Unda deyapman, pulingizni qaytib oling borib deyapman. Chunki
10% qurilgan bo'lsa, qolgan 90% zo'r harakat qilsa qursa bo'ladi-da, misol uchun 3 yilda. Rozisizmisan yo rozi emasman deydi. Men aytdim, sizda faqat variantlar qaytib borish, qaytib so'rasam beradimi deydi. Men aytdim, shartnomangizni men ko'rmaganman, shartnomadagi shartlarga qarang. Balkim qaytib bermaslik shartiga qo'l qo'yib bergandirsiz. Lekin baribir o'sha narsalarni oldindan, endi oldindan bilib bo'lmaydi deydi eng qizig'i, qurib beradimi, qurib bermaydimi. O'shani uchun ishonchli brend kompaniya yoki ishonchli quruvchiga bitta uy qurgan bo'lsa, o'zini bir mablag'iga ega bo'lgan любой payt bir force major holatlari bo'lgan paytida borib, shartda borib, uyni to'la qonli qurib bitqizishga qurib yetadigan insondan olish kerak. O'shaning uchun mana shu madaniyat shakllanmas ekan, aldanayotgan odamlar ko'payaveradiki, kamaymaydi. Chal kiro bermoqchi edim, shoshib qo'ydingiz-da, men beraman endi shu hol, hozir beraman endi. Har doim u qanaqa kompaniya bo'lishidan qat'iy nazar quruvchilarga berilmagan bo'lishi mumkin emas tarixda ham. Dejurniy savol bor. Qachon bitadi? Ha. Savolga javob qanaqa hozir mana surumdagi va'da qilayotganingiz javob. Har bitta obyekt, men o'zi qarang, men o'zi loyihachiman. Loyihachi bo'lib men o'zim loyihani chizmayman, lekin endi soham o'sha bo'lganligi uchun hozirgi kunda tadbirkorman albatta, lekin men o'zimni komandamda o'zim loyihachilarim, konstruktorlarim, arxitektorlarim bor. Biz maslahat qilgan holda birgalikda qilamiz loyihalarni. Loyihani chizish davrida qurishdan oldin reja bo'ladi. Aniq reja. U reja yillar davomida siz yiqqan tajribadan kelib chiqib va real holatdan kelib chiqib, sizning imkoniyatlaringizdan kelib chiqib qilinadi. O'sha reja asosida qilinadi va aniq grafiklari bo'ladi quruvchilarda. Birinchi etapi deydi, men bu oygacha bu joy bitadi, keyin bu mana shunaqa rejasi bo'lish kerak quruvchilarda. Xudo xohlasa biza uylarni albatta birinchi, ikkinchi, uchinchi etaplari, birinchi, ikkinchi, uchinchi bloklarda bloklarga bo'lingan bo'ladi. Mana hozirgi sotib olayotgan insonlarniki 1,5 yil, 1 yildan o'tib bitadi. Keyingi olayotganlarniki 3 oy, 4 oyga kechikishi mumkin oraliq masofasi. Lekin umumiy qilib aytganda City loyihamizni to'liq muddati 3 yil, 3 yildan sal oshishi mumkin bo'lib oladigan bo'lsak, birinchi etapida 3-4 gektarlik maydonini biz 1,5 yildan 2 yil masofasida qurib bitqizmoqchimiz inshaalloh. Endi 3-4 oy force major holatlari bo'ladi. Lekin biz hozirgi kunda fevral oyida biz boshlamoqchi edik, lekin biz 10 kun bo'ldi uje boshlaganmiz. Qurilish boshlandi. Uje boshlandi. O'sha kotlovan ishlari, zavodlarni tayyorladik, o'sha yerdagi ijtimoiy binolardan boshladik, o'sha bog'cha, maktablarni qurilishini uje boshlagan. Biz hozir borsa ko'ra olamizmi ularni? Qurilish jarayoni o'sha boshlanganligini ko'rasiz. Xo'p, birozdan so'ng boramiz o'rtoqlar, lekin bir ikkita zarli savollar bor, shu savollarni berib olishimiz kerak. Biz suhbat qilganimizdan keyin siz javob berasizmi degan murojaatlar ko'p bo'ladi. Biz javob bermaymiz o'rtoqlar va buni javob bermasligimizni men Maratga oldi aytaman. Men Maratga murojaat qilmoqchiman. Marat, sizdan uy xarid qilish uchun sotuv bo'limlari bo'ladi har bir qurilayotgan joyda. Ana shu sotuv bo'limingizga kelsa xaridor nimalaringizni tekshirib olsa javob berishga tayyorsizlar va mutaxassislaringiz nimalar bilan ishontira olishadi sifat va sifatsizligini. Yoki bo'lmasam odamlarda mana shunaqa uylarni taklif qiladigan quruvchilar haqida xunuk so'z bor, mashinnik deyishadi. Chunki ijtimoiy tarmoqlarimizda ko'p muhokamalar bo'ldi. Hattoki bu mashinniklarni muhokamasi bosh vazir darajasigacha ko'tarilib muhokama bo'ldi. Shuning uchun hozir aytdingizku, uylar tekshirib beruvchilar bor, yoki ko'rib beradiganlar bor. Yo'q, ular sizga kelsa, sizda mutaxassis bor, mana bu qoshiq, siz foydalansangiz bo'ladi. Buning sifati mana bunday deb ular tahlil qilib, ilmiy asosda hujjatlar bilan isbotlab bir tekshiradigan va nimalarni tekshirishni o'z mutaxassisfatida taklif qilasiz. Endi qarang, har bitta kompaniyani yuristi bo'ladi albatta. Bitta mandan emas, men shunaqa qilib aytaman. Endi hamma kelib mandan olish shart emas-ku. Hamma o'zi hududiylik, kimgadir boshqa tuman yoqishi mumkin. Ba'zi dokumentlarni aytib o'taman. Masalan, endi u kompaniyani yuristi sizga hech qachon menimcha anaqa qilmaydi. Buni bu to'g'ri, bu noto'g'ri demaydi. Uni ko'cha tomondan yollanish kerak, kak minimum. O'zi aslida quruvchi qurishni avvaldan reja qilmagan bo'lsa, ya'ni agar Marat mashinnik bo'lsa, qo'pol qilib aytadigan bo'lsak, Marat uchun o'sha dokumentlar bir tenga teng. Qurgisi kelmasa, ya'ni endi umumiy qilib aytayapman, kimgadir tegib ketmaslik uchun o'zimni misol qilyapman. Quruvchi qurmoqchi bo'lmasa, uni qo'lida mana shuncha paket dokument bo'lsa ham, u aldashi mumkin, to'g'rimi? O'sha bosh vazir darajasiga chiqqan quruvchini biz bilmaymiz-ku, dokumenti bo'lgan yoki bo'lmaganligini. Demak, bo'lgan, dur,
to'langandir, qaysidir nimalardir bo'lib, u pulni boshqa joyga ishlatib qo'ygandir yoki qochib chiqib ketgan chet elga yoki nimadir. Endi uni men to'g'risi chuqurlashganim yo'q, lekin eshitdim shu o'sha Aziya bir narsa degan kompaniyamida, esimda qolmadi. Xullas kalom, o'zi aslida quruvchi normalni odam bo'lmasa, hech qaysi dokumentingiz yordam bermaydi. Birinchidan, o'shaning uchun o'zi normalni quruvchini tanlash kerak birinchi o'rinda. İkinci o'rinda albatta quruvchini o'zini qadriyatlari, qurgan uylarini ko'raymiz. Biz nima qila olamiz? Mani masalan sotuvchilarim bular yurist emas. Nima qilib bera olamiz? Bizni qurayotgan joylarimiz ko'rsatishimiz mumkin. Sifatini birinchi, ikkinchi etapda men bizga любой obyektimizga kelsangiz, qatlavan qazilgan jarayonini ko'rasiz. Qatlavan qazilgandan keyin beton quyish jarayonini ko'rasiz. Xohlasangiz chiqib ko'rsataman. Undan keyingi etapda masalan nechinchidir qavatga chiqqan jarayonini ko'rasiz, keyin bitgan jarayonini ko'rasizda. Siz o'zingiz tahlil qila olasiz sifat darajasi. Demak, bemalol hozir gapirayotgan berilayotgan takliflarga hujjatlar masalasida bitta yurist bilan tashqaridan o'zini yuristdan olib kelib, yoki bo'lmasa qurilish ketayotgan bo'lsa bironta bir qurilish tushadigan mutaxassis bilan kelib turib, qurilayotgan jarayon tepasida qurilishni sifatini tekshirib olishligi siz javob berish tayyorsiz. Tayyorman, mana keling, aytib boshqa quruvchilarga borgan taqdirda ham birinchi o'rinda qarang, mana bir joyda yer bor deylik. Sodda qilib tushuntiray. O'sha yerga biz dom qurmoqchimiz. Deylik, baland qavatli uy. Yerni toifasi bo'ladi. Toifasi bo'ladi. Qurilish qilib bo'lmaydigan toifali yerlar bor. Ular u yerlarda qurilish qilib bo'lmaydi. Qurasiz, lekin oxirida albatta hujjati bo'lmasligi mumkin, to'xtatib qo'yish uchun noqonuniy bo'ladi, xullas. Sug'oriladigan yerlar bor, suvli yerlar, sug'orilmaydigan yerlar bor. Misol uchun masalan sizga dehqonchilik uchun berilgan yerga uy qura olmaysiz yoki obodonlashtirish uchun ijaraga berilgan, birinchi o'rinda yerni kadastrini so'rasin. Любой korxonaga borgan yeringizning kadastrini beringlar. Birinchisi, men spiska qilib yozib keting ekranda. Yer kadastri, kadastrda yozilgan bo'ladi egalik huquqi. O'sha yerda masalan yozilgan bo'ladi ijaraga bo'lsa ham qo'rqib ketmasin, bu normal holat. Ko'p katta yerlar ijaraga deb beriladi. Endi yerni hammasi davlatnik. Faqatgina umrbod ijara bo'ladi, doimiy foydalanish bo'lishi mumkin yoki egalik huquqi polnostiy bo'ladi, kimdandir meros qolgan bo'lishi mumkin. 49 yillik bo'lishi mumkin. Yoki ijaraga 49 yilga bo'lsa, u yerda dom qurib bo'lmaydi. U yer 49 yilda davlatga qaytadi. U yer nima uchundir olingan, qaysidir maqsad, o'sha maqsadni qiladi faqat. 49 yilda masalan obodonlashtirish uchun olingan bo'lsa, u yerda yengil konstruksiyada ham menimcha qilib bo'lmasa kerak, anig'ini bilmayman, lekin nimadir daji qurib bo'lmaydi u joyga. Bu birinchisi kadastrda oldingiz, kadastrda adres yozilgan, aniq koordinati, adres o'sha joyda kadastrligi. Keyin sizda kompaniyani hujjati bo'ladi, guvohnomasi, deylik faloncha faloncha kompaniyasi. Kadastr bor, keyin kadastr bo'lgandan keyin faloncha kompaniyaning balansida turgan bo'ladi bu yer. O'sha kadastrda yozilgan bo'ladi, faloncha kompaniyaning yeri faloncha adresda yozilgan. O'sha firmani nomiga berilgan ruxsatnomani ko'rasiz. Qurilish misol uchun bosh inspeksiyasi bor, qurilish inspeksiyasidan sizga endi qaysidir yer hokimiyat tomonidan berilgan bo'lishi mumkin. Endi yildan yilga har xil anaqalar o'zgaradi tartiblar, lekin qurilish inspeksiyasidan, qurilish vazirligidan ruxsatnoma beriladi. Yuqori qavatli uyga faloncha adresda joylashgan, faloncha kadastrli yerga faloncha faloncha degan anaqani qurishga ruxsat berilsin degan ruxsatnomasi bo'ladi. U bu ruxsatnomani olganingizdan keyin sizda uje 70% dokument bor deb hisoblaydigan bo'lsak, endi bu sizni sotib olishingiz uchun dostatchina. Mana shuni o'zi. Undan chuqurlashsiz shart emas. Agar qurilish jarayonini nazoratga olaman desangiz, qurilish ketayotgan obyektda qurilish ketayotganligiga ruxsat berilgan bo'lishi kerak. Mana qurilish, demak, o'sha qurilish bosh inspeksiyasi GASEN deydi. O'sha GASENdan ro'yxatdan o'tib shartnoma qilingan bo'ladi. Qurilish inspeksiyasi nazoratida bo'ladi bu joy. Har bitta etapini to'g'ri qurilayotganini nazorat qilib turadi. Etajma-etaj kontrol bo'ladi. Etajma-etaj kunma-kun, o'sha har bitta beton, har bitta qurilayotgan konstruksiya, siz loyiha chizgansiz-ku, loyiha bo'yicha qurilayotganligingizni ular nazorat qiladi. Siz nazorat qilishingiz shart. Agar o'sha ro'yxatdan o'tmagan, lekin qurayotgan bo'lsa, qarang, deylik, endi kimdadir shunaqa holat bo'ldiki, hamma dokumenti bor, qurilishi ham qilyapti, lekin hali GASEN'dan ruxsatdan o'tmagan. Unda
u bilan ham masalan bitta yana bitta narsa ki quruvchini qaysi xatolarni kechirsa bo'ladi, qaysini kechirib bo'lmaydi umuman. Shuni ham so'ramoqchi, quruvchini qaysi xatolari normativ holatda. Ha. Endi u ham normativga kirmaydi. Men faqat qo'rqitib qo'ymoqchi emasman. Toshkent shahrida menimcha 50% quruvchini hozir shartnomasi ham bo'lmasligi mumkin gasim bilan. Chunki keyin qilamiz deydi, shoshadi. Lekin agar men buni oqlamoqchi emasman. Agar siz uy sotib oldingiz, mana bu ruxsatnomalari bor edi-yu, gasendan bo'lgan shartnomasini yo'qligini bilib qoldingiz. Agar u loyiha bo'yicha qurayotgan bo'lsa, unda shartnomani qisa qurilish inspeksiyasi bilan. Qurilish inspeksiyasi sud qiladi, tekshirish bo'ladi, jarima to'laydi-da shartnoma qiladi. O'shanda normalni hammas. Agar u loyihadan chiqib o'zboshimchalik qurgan bo'lsa, u joyni buzdiradi. Masa bitta armaturani razmeri o'zgargan bo'lsa ham, oddiy konstruksiyani santimetrga daji joyda bitta narsa bor-da, mana shu hududda uy qurish uchun tasdiqlandi. Mana shu joyda tushish kerakligini u sputnikdan shaharni game planiga kiritiladi bo'lsa. Siz 1 santimetr bu yoqdan qura olmaysiz, 1 santimetr o'ngga chapga ola olmaysiz. Shu darajada nazorat. Demak, ruxsat berilayotgan paytda nima maqsaddan qurilishligi ham ro'yxatga olingan va berilgan bo'ladi va u berilgandan keyin kontrol ham bo'ladi. Albatta, mana endi sal professionalni tushuntiraman. Qurilishga ruxsat beradigan tashkilot alohida sizni qurishingizga ruxsat berdi. U degani sen bo'ldi, sen zo'r odamsan degani emas. Endi siz buni qurib berishingiz kerak. Qurish uchun siz loyiha olib kirasiz. Loyihangizni to'g'ri noto'g'riligini zashishat qilasiz. Uni qurilish institutlari bor, 10 ta, 20 ta nima deydi? Ekspertlar ko'rib chiqadi, ekspertizadan o'tkazadi, konstruksiyani arxitektorlar o'tirib arxitekturani ko'radi, to'g'rimi, noto'g'rimi? Konstruktorlar o'tirib konstruksiyasi to'g'ri qilgan, ertaga zilzilada og'onib ketmaydimi? Hamma narsasini ko'radi. Pajarni bezapasasidan ko'radi-da, bizani pajarning narvonlarimiz yetadimi oynalariga? O'zini talablaridan kelib chiqib bo'ldi, loyihang zo'r ekan, mana shuni qurdib tasdiqlab beradi ekspertiza. Keyin gasen siz bilan shartnoma qiladi-da, mana shu ekspertiza tasdiqlangan bo'yicha qurishingizni talab qiladi. Agarda qilmagan bo'lsa ham, 1 aprelgacha hozir imkoniyat berilgan, agar quruvchilar ko'rib turgan bo'lsa ham, foydali bo'lsin. Agar o'sha ro'yxatdan o'tkazmagan, shartnoma qilmagan bo'lsangiz, 1 aprelgacha ro'yxatdan o'tkazing, chunki 1 apreldan keyin samostroylarning hammasiga hujjat berilmaydi degan qonun bor. To'g'ri, agar 1 aprelgacha qilmasangiz, zo'r qurib qo'ygan bo'lsangiz ham buzib tashlash ehtimoli juda ko'p. Tushunarli. Xo'p, bir narsani ta'kidlab o'tdingiz, Turkiya davlatida bo'lgan zilziladan keyin odamlar juda ham qo'rqib qolishdi. Bor bo'lgan, endi qurilayotganmiz, bor bo'lgan baland qavatli uylarni xarid qilishga ham qo'rqib qolishdi. Yangi qurilayotgan mana shu loyihangizda bu narsalar nazarda qanchalik tutilgan? Qarang. Past qavatli uy zilzilada og'onmaydi degan joyi yo'q. Yoki yuqori qavatlik og'onmaydi degan joyi yo'q. Endi o'zi soham boy aytib o'tganimdek, qurilish sohasi bo'lganligi uchun men ham nima deydi, osmondan tushib quruvchi bo'lib qolmaganman. Endi meni komandamda o'zim ustozlarim bor, birga maslahatlar qilib, suhbatlar qilib turamiz. Shu masalani biz gaplashganmiz. Shu bir yaxshi meni konstruktor arxitektorim bor, shu odamni bir ikkita fikrlar bildirdi-da, analiz qilgan ekan o'sha inson. Qarang, O'zbekiston hududida, vobshe oladigan bo'lsak, postsovet hududi, ya'ni o'sha eski sovet hududlar, Qirg'iziston, Qozog'iston deylik, Rossiya hududlarida arxitektura institutini o'ziga xosligi bor. Iminna. Hozirgi kunda ham bizda sovet arxitekturasidan kelib chiqqan holda dars o'tiladi. Normativlari o'shandan olingan. U Turkiyaniki Yevropaga, ma'lum standartlariga mos keladigan. Men O'zbekistondagi quruvchi o'laroq ularga baho bera olmayman, lekin o'zimni fikrimni aytishim mumkin faqat. Bizani arxitektura kuchliroq deb o'ylayman. Sababi o'sha bizda daje deylik kolonnalar, uyni ko'tarib turadigan kolonnalar bo'lsa, mana regel o'tgan. Mana shu regellarga kolonnalarda qo'yilgan armaturalar shunaqangi nima deydi, zapaslari bilan qilinadiki, zilzila bo'lganda yoki bir tabiiy ofat bo'lgan paytida yorilsa ham uzilib tushib ketishi mumkin emas. Ya'ni evakuatsiya davri bor. Siz chiqib uspet qilishingiz kerak yoki bir mebelingizni olib chiqib ketasizmi? Shunga o'xshash holatlar bo'lishi uchun evakuatsiya jarayoni bo'ladi. Uzilib tushib ketishi mumkin emas. Bu birinchi masala. Endi qarang, bizada u qurilish arxitektura instituti zo'r ekan, bizada uylar og'onamaydi degani emas bu narsa.
har bitta quruvchini vijdoniga bog'liqda. Sizga o'zi aslida O'zbekiston hududida 8 balldan pastga ruxsat bermaydi uy qurishingizga. Sizni konstruksiyangizni o'zini har bitta konstruksiyasiz mana chiroyli chizdingiz uyda. Chizganingizdan keyin shuna bor qura olmaysiz uni. Siz konstruksiya berasiz. Ichiga deydi, mana bunaqa razmerdagi armatura beraman, mana bunaqa markalik beton berib, mantidan regil tortaman, bu yog'ini monolit qilaman deb turib, siz uni konstruksiya qilasizda, konstruksiyangizni keyin masalan 8 ball, 9 ball zilzila berib, kolibaniyalar berib ag'darib ko'radi. Ag'darib ko'rgan paytida o'sha kolibaniya berilganda ag'nab ketish kerak emas konstruksiyangiz. Shu sinovdan o'tadi. Sinovdan o'tgandan keyin o'sha uyni qurishingiz kerak aslida. Ko'p quruvchilar loyihani sotib oladi. Misol uchun tayyor bitta loyiha bo'ladi, chizib ham o'tirmaydi, oladida quradi. Bu juda xato, chunki Sergelida masjiddagi yerini xususiyatlari u boshqa joydagi 1 km yoqqa to'g'ri kelmasligi mumkin. Yerni qatlami har xil, holati har xil. Suv necha metrdan chiqadi. Shunga qarab svayni fundament bo'ladimi, boshqacha fundament bo'ladimi, yerda xola o'shaning uchun chuqur analiz qilib qilinadi bu narsa. Agar chuqur analiz qilsa, zo'r arxitektor chizgan bo'lsa, zo'r konstruktor ishlagan bo'lsa, to'g'ri smeta qilingan bo'lsa, to'g'ri quruvchi qurg'i qarang, hamma zo'r bo'ldi-da quruvchi xaltura qildi. Bir teng. Yoki zo'r quruvchida mahsulot qildi. Zo'r quruvchida? Yo, zo'r quruvchi bo'lsa endi mahsulot anaqamaydi. Masalan, zo'r quruvchida tadbirkor, ya'ni kompaniya egasi aytayapti, ekonom qil deyapti. U masalan, bo'laveradi, bo'laveradi bilan bitadigan bo'lsa, unda ham bo'lmaydi. O'shaning uchun butun bunda ответственность hammaga bir xil. Komandni работа ertaga nimadir bo'lgan hamma javob beradi. Loyihani chizgan odamdan boshlanadi tergov ishlari. Loyihani chizgan odam to'g'ri chizgan bo'lsa, ruxsat bergan bor, ekspertizadan o'tkazgan bor, gasen nimaga qaragan deydi. Baribir quruvchi javob beradi, lekin ular ham javob beradi. Quruvchi nimaga ekonom qilgan, qayerda ekonom qilgan, kim bilan shartnomasi bor, kimdan mahsulot olgan, hamma narsa ko'tariladi. Endi qarang. Hammasi to'g'ri bo'lsa, vijdonan qilinsa-da, o'shanda xudo ko'rsatmasin, zilzila bo'lsa ham siz bemalol televizor ko'rib o'tirsangiz ham bo'ladi aslida. Yaponiyada kuniga necha 100 marta zilzila bo'ladi. Hech kim uydan yugurib ko'chaga chiqmaydi, chunki o'shanga bardoshli uylar. Tushunyapsizmi? Normal holat. Endi bizani qurayotgan uylarda hammasida men o'zim endi bu narsa juda talabchanman. U zilziladan oldin ham, keyin ham albatta endi zilziladan keyin yanada o'zi davlat tomonidan ham juda ham talablar o'zgargan. Bizani o'sha Sergeli City loyihamizda 12 qavatli uylarimiz hammasi monolit holatda. То есть monolit quyilgan bo'ladi. Bu konstruksiyasi boshqa strukturaga nisbatan chidamliroq bo'ladi zilzilaga. Hamma o'sha imini Sergeli o'sha Surum hududida bo'lishi mumkin bo'lgan seismik holat necha bal bo'lishi mumkin bo'lsa o'shanga qilingan. Endi Turkiyaga keladigan bo'lsak, Turkiyada biz nimani ko'rdik? Uylarni to'laqonli og'onagan uylarni ko'rdik. O'sha uylarda podushka umuman yo'q. Va o'zi uyni mana umumiy balandligi bo'lsa, masalan, ma'lum foizi yer sathidan ichiga kirib turgan bo'lishi kerak, masalan, uy yog'onib ketadi, rostdan ham. Butun bino adi ko'rinadi. Butun bino, misol uchun, yer ichiga kirib turishi kerak. U 1.5 metr, 1 metr chuqurligida ham qilgan joylarini ko'rdik. Keyin eng undan yomoni ko'rgan bo'lsanglar, betonlar shundoq xuddi bir yog'ochdek singanini ko'rdik. O'zi unaqa kolonnalar sinmaydi. Sinsa ham armaturalar qoladi-da, ming sindirganingizda. Skeleti. Shu singanda ko'rgan bo'lsanglar, armaturalar uzilib ketganini ko'rdik. Bu yerda birinchidan armaturalar hammasi zanglagan edi ko'pi. Mana o'zimni analizim bo'yicha, menimcha suv sho'r bo'lganmi, qanaqadir suvga ham bog'liqda, o'sha chiritgan bo'lishi mumkin. Yoki armatura shunaqa sext armaturalari bor, bitta ursangiz sinib ketadi. Masalan, bizni armaturani zavoddan sertifikati bor bo'lgan joydan olamiz. Xo'p, mana hozir shu qurilish tepasiga borishni taklif qilmoqchiman. Tomoshabinlarimiz ham gapirilayotgan gaplariga qaysidir ma'noda javob sifatida ko'rganimiz ma'qul deyishadi. U manzilga yo'l olishdan oldin bitta sal boshqacharoq savol bermoqchiman. Hozir Nestvanni gapirdingiz. Marat Xayrullayevichni orzusi yo'qmi Nestvanlarga o'xshagan baland binolar qurish? Nega u baland binolar qurmaydi o'zi aslida? Birinchidan imkoniyat, ikkinchidan hammani o'zini xuddi boy aytganingizdek rejasi orzusi bo'ladi. Masalan, siz nimaga masalan ikkinchi marta velosiped yaratmaysiz yoki u endi Murod akamning orzulari bo'lgan, Murod Nazarov
kurganlar, malades, u gap bo'lishi mumkin emas. Zato birinchilardan bo'lib qurdilar. Bundan keyin 10 ta neston qurilsa ham uni anaqasi yo'q. Birinchidan o'zini nomini qo'ydilar. Maqsad har xil hammada. Men agar baland bino qurish niyat qilganimda, hozirgi city loyihamni byudjetiga 3 ta neston qursa bo'ladi menimcha. 3 ta nestonni byudjetlik bu pafsmas bu konkret gapirasan ham. Endi men Murod akan o'zlarini bir suhbatlarda eshitib qolgan edim. Neston loyihasini agar adashayotgan bo'lsam uzr so'rayman. Adashmasam 110 millionmi qancha million dollarlik loyiha degandilar. Agar adashayotgan bo'lmasam, agar 110 million loyiha bo'lsa, agar men to'g'ri bilmayman, unda bizda 3 ta nestonni faqatgina bunaqasiga bizda pastroq qavat, lekin ko'proq insonlar foydalanadi. Bu baland qavat kamroq inson foydalanadi, no premium class. To есть meni niyatim, orzuim boshqa bo'lgan, lekin men to'g'risi ikkinchi marta neston qilmagan bo'lardim. Foydasi ham yo'q. Bittasi yetadi, zo'r turibdi. Tushunarli, qurilish ko'ylar ekamiz o'rtalar, Hojibod Hojibov aytganlaridek yotqizib qurib, keyin turg'izib qo'ysa, neston bo'ladigan darajadagi budjet ekan qaysidir ma'noda. Biz hozirgi gapirilgan gaplarga qaysidir ma'noda javob kutamiz, qanaqa kutamiz, videolar orqali shaxsan borib ishtirok etib javob kutamiz sizlar uchun, lekin hali savollarimiz tugagani yo'q, o'sha qurilish tepasida yana beradigan savollar bor. O'rtoqlar, topgan zontigimiz va mana bu yo'llarda yuramiz, qurilish jarayoniga kirib kelyapmiz. Shuning uchun zontikda zo'ri haqiqatan ham. Zontikda zo'ri lekin haqiqatan ham. Haytirlarga gap bo'ldi. O'zi bu quyoshda saqlash kerak aslida. Ha. Yomg'irdan saqlayapti. Mashinani laboyiga qo'yiladi. O'sha mana shu obyektimizda Abdubosit aka masalan boy aytganimdek, mijozlar kelganda ham biza ko'pincha o'zim ekskursiya qildiraman. Masalan, uy qurilishini o'zi boshida katlaman jarayonida olsangiz birinchidan arzon, ikkinchidan qurilish sifatini ham nazorat qilsangiz bo'ladi-da. Qanaqa qurilayotganini. Mana chap tarafda misol uchun podushkasiga masalan beton quyilyapti. Bu lekin buni tagida ikkita sloyda yana betondan quyilgan bo'ladi. Misol uchun tosh qatlamiga chiqqaningizdan keyin toshni o'sha maxsus texnikada presslanadida, ustiga stiyajka quyilib, stiyajkani ustidan gidroizolyatsiya qilinib, ustidan yana stiyajka quyilib, 10-15 sm o'sha loyihaga qarab, uni ustida podushka betoni quyiladi. Podushkani betonini markasi, qalinligi loyihada beriladi, normal. Gidroizolyatsiya bu zaxa olish uchun. Ha, suv chiqmasligi uchun. Keyin hozir men ko'rsataman, uni ham kamerada ko'rsatib ketasiz, lekin gidroizolyatsiya devorlar ham qilinadi bizda. Men bilmayman, boshqaruvchilar qiladimi yo'qmi. Gidroizolyatsiya 3 sloyda, 3 ta etapda bo'ladi. Keyin teploizolyatsiya, ya'ni sovuqdan ham saqlaydigan izolyatsiya qilinadi uyi o'sha past qismi. I oxirida membrana degan material bor, o'shandan qo'yilib, nima deydi, drenaj qilinadi. Suvliq, любой joy suvliq hudud hisoblanadi, ayniqsa bahor oylarida uy atrofida suv yig'i, yomg'irchilik vaziga вообще umuman olib aytganda yer tagida bab suv bo'ladi, suv qatlamlar. O'sha suv uyga ta'sir ko'rsatmasligi uchun, uy cho'kmasligi uchun drenajlar yordamida nasoslar bilan qurilish o'sha kompleksda tashqariga olib chiqib ketiladi. U uchun turbalar tortilgan, qo'yilgan nasoslar ishlab turadi mana o'sha anaqalarda ham kolodislarni ichini ko'rsanglar ham nasoslar ishlab turibdi, suvlarni yig'ib haydab chiqazadi. Bu narsalar deyarli qilinmaydi o'zimizda. Endi men ko'proq Rossiyada o'sha qurilishda faoliyat yuritganligim uchun shu narsaga o'rganganmiz. Norma bo'yicha, loyiha bo'yicha qilinadi. Endi loyihada yo'q bo'lishi ham mumkin. Yo, bu mishalka emas, bu nasos o'zi bitta men ko'rib turganingizda beton nasos, bundan o'tsak, beton nasos yordamida quyiladi-yu betonlar. O'sha beton nasos yo'q bo'lib qolsa yoki kam miqdorda bo'lgan paytida u o'shaning ichiga betonni solib quyib olish maqsadida. Mashina shunda chiqib ketsak ichkariga o'tib olamiz. Mana Abdubosit aka o'sha ko'rinib turibdi, bu qismi bu yerda devor bo'ladi. Loyihamizni ichiga kiradigan arka bu. To'rtta joyida kirsangiz bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek misol uchun 2 qavatli gidroizolyatsiya yopishtirilgan. Buni tagida penopleks yordamida utepleniya qilingan. Uni ustida membrana turibdi. Mana shu uyni himoya qiladi betonini. Bu bo'lmasa ham bo'ladi, lekin bu bo'lsa nur ustiga a'lo nur bo'ladi-da. Hozir yuqorida ko'rgan texnikalarimiz ijaraga olinganmi yo o'zingizlarning mahsulotingizlarmi? Ya'ni o'zingizlarnikimi texnika?
Çinlikanman kerak bo'lib qolsa ijaraga olamiz, lekin deyarli 99% holatlarda o'zimiznikini foydalanamiz. Qachon biz ijaraga olamiz? Bir payt o'zida 2-3 ta obyektimizda, masalan, beton quyish ishlari, masalan, beton nasosi, o'zimizda 4 ta beton nasos bor. Mana shuni bittasi ham 350 ming, 400 ming dollar turadi bir donasi. Lekin 4 ta obyektimni ham birdaniga bo'lib qolsa ko'chadan olib kelamiz. Misol uchun Abdulbosta ko'rib turganingizdek, birinchi qavatimizni beton ishlari quyilgandan keyin lestnitsa quyadiganlar alohida brigada lestnitsani quyadi. Misol uchun hozir ko'rib turganingiz svarchikla ishlashyapti-ku, ular boshqa brigada, ular hamma o'zini ishini qilsa, etapma-etap uy o'z-o'zidan qisqa emas, endi o'sha belgilangan reja asosida masalan bitish ehtimoli juda ham katta. Bir xilgi quruvchilar ishi boshlaydida, oxirida qilaman deydi. Masalan, 1 yilda qurish kerak bo'lgan ish 3 yilga cho'ziladi. Endi buni qilish uchun ham lekin mablag' kerak. Chunki hamma usta pul so'raydi, oyligini berishingiz kerak, mahsulot olib berishingiz kerak. Masalan, gazablok yaxshimi, g'isht yaxshimi degan savolda mana qarang. Misol uchun mana bu kolonna gazablokdan bo'lgan. Bu lekin uyni ko'tarib turmaydi. Lekin buni o'zi yiqilib tushmasligi uchun ko'rib turganingizdek metaldan karkas qilingan. Bu o'sha yiqilib tushmasligini ta'minlab beradi. Endi qarang. Bizani, demak, binoyimizni ko'tarib turgan narsa bu mana bu kolonnalar va mana bu regel, masalan. Ushbu regelimiz o'sha yuqoridagi og'irlikni pastdagi podushkaga berib turadi. Mana bu hududga, mana shu qismiga siz xohlasangiz loydan qiling, xohlasangiz paxsa devor qiling, xohlasangiz gazablok qiling, uni ahamiyati yo'q. Asosiysi regel ishlab turibdi. Buni konstruksiyasi shunaqa. Endi qarang, endi g'ishtdan qilsam minus tomoni shundaki, agar g'ishtdan qiladigan bo'lsam, buni g'ishtni og'irligi, ko'pligi jihatidan bu konstruksiya ko'tara olmasligi mumkin. Vazn juda ham katta farq qiladi va perirasxod bo'ladi. Men agar qonuniy qilaman desam, g'ishtlik uyimga hozirgidan ko'ra bir barobar ko'proq metal ishlatishim kerak. U degani uy yana bir barobar qimmatroq bo'ladi. Yoki yomon quruvchi bo'lsam, mana shu konstruksiyadagi shu metallar bilan g'ishtli uy qilaman de, reklamada zato meniki g'ishtli deb sotaman. Lekin g'ishtni yaxshi yomon qarang, g'ishtni yomon ham yaxshi ham deb bo'lmaydi. Masalan, g'isht endi u eski davrning materiali, u hajmi anaqasi zichligi jihatdan issiq sovuq yaxshi ishlab turganligi uchun ham yaxshi mahsulot hisoblangan, lekin masalan 2 qavatli bo'lgan 2 qavatgacha bo'lgan uylarga g'isht zo'r, kolonna regel qilishingiz ham shart emas, g'ishtni o'zi ko'tarib turadi uyni, baquvvat bo'ladi. Gazablokka keladigan bo'lsak, gazablok faqat bitta minus tomoni, g'ishtdan ko'ra issiq sovuqni sal ko'proq o'tkazadi. Buni yechimi sifatida biz teplizolyatsiya qilamiz. Lekin o'sha gazablokni ham turi ko'p. Sexda qilinadigan 1 tenga qimmat gazabloklar bor. Shunda qo'lingizni yoki bir miq bilan miqov oldim, qilsangiz masalan ana qilib ketadi. Buni misol uchun mana tiqib luba odam masalan qilishi mumkin. Mana o'zingiz xohlasangiz qilib ko'rsangiz mumkin. Kirib ketmaydi. Bu sertifikatga ega bo'lgan gazabloklar. Sifat juda bu nima deydi, sertifikati bor. Juda katta zavoddan olamiz. Ochiritda turib olasiz mana shu mahsul. Lekin sexdan oladigan bo'lsangiz maqlani miqni oxirigacha tiqib olsangiz bo'ladi. U degani bir narsa qoqa olmaysiz, o'zi qoqish uchun qilinmaydi. Konstruktiv tomondan u sifatsiz hisoblanadi. Ikkiga ham gazablokni hozir urib sindiraman desak, mana ko'rib turganingizdek kleyda qilingan joyidan emas, o'zidan sinsa sinadi, lekin mana shoflardan sinmaydi. Bu g'ishtdan ko'ra plus tomoni. Bu yengil bo'lganligi uchun ham bizaga uy arzonroq tushishi mumkin. Ertaga qanaqadir seismik anaqa nima deydi holat bo'lgan paytida bu yengilroq bo'lganligi uchun bezapasli bu. Og'anib ketgan taqdirda ham sizni bosib qolmaydi bu. Lekin og'anamasligi kerak. Og'anamasligi uchun esa biz metal karkaslardan foydalanamiz. Mana shu metal karkas ham bitta etajingiz uchun falon pul ketadi. Lekin ko'pchilik qilmaydi shuni ham. Bu metal instruksiyaning asosiy vazifasi ushlab turish, ko'tarib turish instruksiyasi ushlab turadi. Tushundim. Bu demak qaysidir ma'noda zilzila bardoshligiga ham xizmat qiladi. Ko'chaga yoki ichiga misol og'anashi mumkin. Bu hamma svarkada qilinadi. Buni ichiga misol uchun gazablokda teriladi. O'shanda bu 100% og'anamaydi. Xudo xolisi. Xo'p, qavatlar jihatdan nechi qavatli bino bu? Bu 9 qavatli bino. Demak, bu qavatda lift joylashuvi qayerda joylashgan va nimalar hisobga olingan liftda? Liftni ham ko'rsa bo'ladimi? Ha, kakras mana liftni oldiga kelamiz. Qarang, bu yerdagi proyektimiz 9 qavatli bo'lgani uchun bitta lift qo'yilgan. Har birta podyezdda bittadan lift bor. Mana o'sha lift joyi.
Lekin lift ham e'tibor bergan bo'lsangiz, alohida quyilgan uyi konstruksiyasiga alohida aloqasi yo'q. To'rt tomonda. Bu nimaga? Zilzila paytida agar xudo ko'rsatmasin zilzila bo'ladigan bo'lsa, zilzila paytida buzilib qolmaydi lift, to'xtab qolmaydi. Bemalol misol uchun liftdan foydalansa bo'ladi har xil holatlarda. Og'anib ketmasligi uchun yoki lift qanaqadir holatlarda bu buzilib anaqa bo'lib qolmasligi uchun xizmat qiladi. Bu alohida konstruksiya. Buni o'zi ikki har bitta domni o'zini o'sha termoshoflari bor. Alohida o'zi uchun o'zi javob beradi har bitta dom. Mana ko'rishinglar mumkin, tomosha qilib turgan tomoshabinlar alohida ko'rsatamiz. Lift ham tushib ketmasligi uchun. Tushunarli. Lift mana binodan alohida ekan, mana bu ajralgan ekan, ajratilgan holatda qilingan. Demak, binoga aloqasi yo'q. Monolit. Bu lift masalan monolit qo'yilgan. Bu boshidan oxirgacha bitta qilib qolibdi qo'yilgan. Men ko'rsatayotganim tomoshabinlar tekshirib olish uchun boshqa qurilish maydonlariga borganda tekshirib olish uchun. Ko'pchilik qarang, nimaga bu endi masalan mana bu aqlli odamlar ko'p-ku, mendan ko'ra aqlli odamlar bor. Hozir kommentariyada yozishi mumkin. Uni hamma biladi-ku deb. Lekin men o'zim ko'rganman. G'ishtdan mana shu shaxtalarni g'ishtdan qilgan odamlar ham bor. Men Toshkent hududida bilaman, kimligini aytmayman. Qurilish shu seriyozni quruvchilar g'ishtdan qilgan. U bitta zilzila bo'lganda buzilib, lift twisti bilan qo'shilib olgan edi. 9 qavatga tasavvur qiling. G'ishtdan qilib yuborasiz. U g'ishtni simon bilan yopishadi. Konechno, shkaturga qilib qo'yadi. Liftingiz lekin mana shunga qotiriladi. Og'onasi tushib ketadi lift bilan qo'shilib, devoringiz. O'rtoqlar boya bir gap aytib o'tdilar, mendan xarid qilish shart emas mijozlar. Mijozlarni ongini uy xarid qilish bo'yicha, tanlov bo'yicha oshirish uchun ma'lumot sifatida berilayotganini inobatga olinglar. Bu liftni normal holatda shunaqa bo'lishi kerak ekan. Lekin sizlar uy xarid qilayotganingizda boshqa manzildan bo'lsa ham, mana shularga e'tibor berishlarni inobatga olib ta'kidlab ketaman. Shaxtalariga e'tibor berishsin, yana tavsiya berishim mumkin. Masalan, ko'p qurilish joylarida podval hududlari ham yashash uchun mo'ljallangan bo'lsa, o'sha podval hududlarini ham tekshirib olish kerak. Gidroizolyatsiya qilinganmi, qilinmaganmi? Turbalar masalan qayerdan ertaga noqulaylik tug'dirmaydimi sizga? Shunaqa bizda mana hozir loyiq endi o'ta olmaymiz, lekin har bitta shaxta uchun alohida texnik xonalarini qilganmiz. Shu tobi santexniklar, elektriklar orqa tarafdan kirib sizga hech qanaqangi noqulaylik tug'dirmagan holda kirib, remont qilib chiqib ketishadi. Tushunarli. Demak, baribir biz hech kimni esdan chiqarishimiz kerak emas. Bizni kuzatuvchilar orasida, kuzatuvchilarimiz orasida negativchilar ham bor. Ularga ham ma'lumot sifatida aytamiz. Bu ma'lumotlar bepul. Faqatgina informatsiya sizlarga mana shular haqida xabaringiz bo'lsa. Onlayn kurs qilmaymiz. Ha, tekin eng qizig'i. Suhbatimiz davomida aytilgan manzilga tashrif buyurdik. Sergeli Sitsina qurilayotgan manzili, qolgan narsalar bilan batafsilroq Marat Xayrullayevich tanishtirib o'tishga davom etasiz. Endi yomg'ir bo'lib qolgani uchun imkoniyatimiz biroz cheklanib qoldi. Endi amallab hozir kirib oldik. Qurilish maydoni bo'lganligi uchun baribir biroz sharoitlar uncha zo'r emas. Xo'p, biz uje Sergeli Sitsiya hududidamiz. Ushbu yer maydonimiz 10 gektardan iborat, ko'rib turganingiz. Mana bu chap tarafdan qurilish ishlari boshlanadi. U yoqda ham alohida darvozamiz bor, konteyner turgan joylar. Hozirgi paytda kotlovan qazish ishlarini boshladik i ofisimizni boshladik. Mana bu oyga ketgan texnikalaringiz, bu haliga ruschasi aytganda beton mishalka deydi. Bu beton mishalka, bu yerda tegachlarimiz bor, samosvallar bor, pogrushchiklar bor, ortadigan qazadigan oborudovniyalar bor. Sement tashiydigan oborudovniyalar bor. Ishlab chiqarish qayerda? Ishlab chiqarish bu yoqda. Endi qarang. Bu yerda hamma texnika emas, sababi ishda texnikalarimiz, o'sha obyektlarimizdagi barcha betonlarni mana shu yerdan o'zimiz ishlab chiqazamiz. Hozir orqaga borganimizni ko'rasiz, bu o'sha o'zi vabshe turgan joyimiz, joyimizda o'zimiz karyerimiz ham mana shu yerda joylashgan. Karyer. Tosh mashinadan olinadi. Tosh, klinit shibin mana shu yerdan olinib, klinit shibin holatiga keltirilib, beton mahsuloti ishlab chiqarilib, bu yerga va boshqa o'sha obyektlarimizga beriladi. Hozir ko'rib turgan mashinangiz bu sement zapravka qilyapti. Ishlab chiqarish ha bu yerdan. Bu ishlab chiqarish. Mana bu o'ng tarafdagi bu beton zavodimiz. Bundan ikkita bor beton zavod. Mana ko'rib turganingizlar, bu ham beton zavod, bunisi ham. Bunisi ham beton zavod. Mana shu beton zavodimizni hozir sement bilan zapravka qilishyapti. Mana sementga ham bular samosvallar, bular ham sement tashiydigan oborudovniya. Hozir yerimizni bir qismini zavodga ajratganmiz, chunki birinchi biz o'sha tarafdan quramiz. Bundan eng qizig'ini aytaymi, mahsulot bu yerda ishlab chiqariladi. Bu hududimiz avtonomni ishlaydi va boshqa quruvchilarga ham beton sotamiz. O'zimizni quruvchilardan tashqari ham ko'chaga ham beton sotamiz. Shuning uchun territoriyani bo'lib qo'yganmiz bu yoqqa.
Lekin o'zi bitta, tegi bitta joy. Men ko'rib turganingizlar, men bu yoqni ham videoga olsangiz, bu tarafda bular qarang, bu yerda bitta yangi hali qurilmagan beton zavodlar turibdi. Bu beton zavod. Beton zavod turibdi, plita ishlab chiqaradigan zavod. O'sha beton mahsulotlari ishlab chiqaradigan zavod hali qurilmaganlari ham tayyor turibdi bizda. Kelajakda mashinistimiz oshgan paytida quramiz. Bundan tashqari bizani o'zimiz alohida bazamiz bor, Sergelida joylashgan. U yerda asosiy texnikalarimiz saqlanadi. Beton nasoslar, shunga o'xshash boshqa anaqalar. Ana Marat Xayrullayevichda nega uylar arzon narxda chiqishini sabablarini o'zimiz ko'zimizlar ko'rdik. Asosiy xomashyo, ya'ni qurilishchi xomashyo mana shu manzildan ishlab chiqarilar ekan. Shuning uchun narxlar arzonligi sabab shu, asosiy sabab. Mana hozir borishga imkoniyati yo'q. O'ng tomonda uzoqda ko'rganingiz drabilka. Ha, tosh maydalik degan. Shaving cleaners mana shu yerdan chiqadi. Mana bu texnika nima? Nima qotdi lenta? Bu ham beton zavod. Buni hozir o'rnatyapmiz. Bunisi ishlab turibdi. Bu hozir bu hajm bizga yetadi o'zimizga. Hozir buni qurgandan keyin qo'shimcha kuch bo'ladi va bundan boshqa ham bor. Hajmi ishlab chiqarish hajmiga qarab kengaytirish imkoniyatiga egamiz. Ikkinchi texnikani ham ishga tushirgandan keyin yana bemalol tashqariga hozir tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hozir yomg'irli havo bo'lganligi uchun 1-2 kun ichida xudo xohlasa biz uje Sergeli City loyihasini ofitsialni uje qurilishlarini boshlaymiz. O'shanda bizga mana shu texnikalarimiz yordamga keladi. Chay holat turibdi. Endi bunaqa narsada mana shu texnikalarni ko'chada arendaga olsangiz juda ham qimmatga tushadi. Shu sababli ham o'z-o'zidan uy narxi ham oshib ketadi. Albatta tannarx oshadi. Tannarx oshgandan keyin imkoniyatlar cheklanadi. Skidkalar qilib bera olmaysiz. Shuning uchun quruvchini o'zini baribir texnikalari ishlab chiqarish asbob-uskunalari bo'lishi shart. Texnikalarni hammasini tushuntirib bera oldingiz, tushundim, lekin hali u texnikaga o'tganimiz yo'q, lekin menga qiziq bo'yapti, mana bu yo'l. Mana bu yo'l nima uchun qilingan maxsus yo'l? O'shani tushunmayman. Bu moslamamiz tarozi, oddiy tarozi. Bu yerda mahsulot kelganda o'lchab kirib, o'lchab chiqib ketadi. Masalan, metal kelishi mumkin. Bu yerga asosan sement keladi. Endi qolgan mahsulot o'zimizdan chiqadi. Sement o'lchanadi. Va chiqayotgan beton, masalan, bu yerda nechidir ko'p beton berilayotgan bu ko'chaga ham sotamiz-da bu. Ketayotganda uni kilogrammga ham taqqoslasa bo'ladi-da. Masalan, ichida qolib ketdimi beton qaytib kelganda o'lchaydi, chiqib ketganda o'lchaydi. O'sha yuk mashinasining o'zini tan og'irligi bor. O'sha olib ketayotgan yuki bor-da. O'lchanadi. Endi bu aytganimdek, bu qismimiz bizda alohida kak tashkilot sifatida ishlaydi. Mana ko'chaga agar quruvchilarga beton kerak bo'lsa, beraveramiz. Demak, o'zimiz zavoddan o'zim ishlab chiqarishimni deb o'ylab bemalol olmasak ham, mana san o'lchov. Ha, o'lchov bo'lmasa ertaga oxir bo'ladi. Bu o'lchov asosan tadbirkor uchun bu mali nima deydi? Haqiqiy biznes uchun bu madaniyati bo'ladi. Marad o'tgan safar qilgan suhbatlarimizdan ham ko'rib chiqdim tayyorlanish asosida. Bir savolga javob berganingiz shunaqa degansizki, bir odam siz oldingizga yordam so'rab kelsa, haligi odam bilan yuzlashganimda negadir cho'ntagimdan 1000 so'm pul ham chiqarg'im kelmaydi, ko'ynimga solinmaydi bu narsa degan edingiz. Ya'ni o'sha odamlarga qilinadigan yaxshilik masalasida-da. Bugungi kunga kelib, men falonchiga undoq qildim, falonchiga bundoq qildim degan, men bilan shaxsan suhbat qilgan suhbatdoshlar ham bor, lekin men shaxsan ko'zim bilan ko'rib guvoh bo'lmaganman. Shunga sizga xos savolni mana qo'ymoqchiman. Marat, sizga qiladigan murojaatchilarni chegarasini siz ham bilmaysiz menimcha, chunki telefon orqali balkim o'zi kelar. Men nimaga buni qo'rqmasdan aytaman, hurmatli tomoshabin, Marat bilan har bitta suhbatdan keyin bir necha ayollar yoki yoshi katta insonlar murojaat qilishdi. Maratga ayting, bizga uy olib bersin, Maratga ayting, bizga 20 ming dollar berib tursin deb 20 ming so'm so'ragandek so'rashdi. Men o'zim javobimni bilib berdim. Endi men Maratni javobini bilmoqchiman. Murojaatlarga qanaqa munosabatdasiz hozirga qadar? Oldimga so'rab kelgan odamga pul chiqmaydi demaganman. Endi shunga yaqinroq fikru albatta chiqadi. Qo'ldan kelgancha bari bir harakat qilamiz o'sha insonni ko'nglini olishga, birovni xafa qilib. Keyin bitta narsa borki, bari bir ham qanaqadir ma'noda o'sha ehson qilish mavzusi, ehsonni katta kichikligi ham sizni darajangizga qarab o'sib borar ekanda bari bir. Misol uchun 1 yil oldin bildim suhbatimiz, 1 yil bo'lib qoldi, adashmasam 1 yil. Ikkinchisiga, unga 3 yildan oshdi. O'sha paytlarda men mana shu ishlarni reja qilib yurgan edim. Birinchisida, qarang, mana qaysilardir aytgandingizlar. O'sha paytda men qarang, o'sha birinchisida men ehson mavzusini ko'targanimda, o'sha qilgan ehsonlarim masalan men uchun haqiqatdan ham yuragimni yulib bergan narsalar bo'lganda, o'zimni nima deydi, vazmojnostimdan yuqoriroq darajada bo'lgan. Va lekin masalan mana oradan mana 3-marta intervyu qilayotgan bo'lsak, mana o'zim ham bu narsaga qiziq bir qarayman.
kundan kunga baribir sizni o'sha baribir topayotgan pulingizga qarab u ham o'zgarib borar ekan deb o'ylayman. Endi uni savolingizga keladigan bo'lsak, shunaqa insonlar borki, o'zbekchada qanaqa bo'ladi? Nagli bo'ladi odamlar. Bir to'g'ridan to'g'ri dangalmas, endi dangal deya olmayman bu so'zni tarjimasi qanaqa bo'ladi? Ochiqchasiga, mayli, ochiqchasiga deya qolaylik. Kelib to'g'ridan to'g'ri xuddiki siz unga nima deydi? Majbur deydi. Majburiyat qanaqadir majburiyatlari bor bo'lgan odamdek so'rashadi. Keyin yordam, endi siniysiz-ku suhbat davomida yordam beramiz. Yordam bering deydi-da, aniq summasi bilan keladi. Masalan, men deydi, anaqa. Holatga ham qarab, kimdir keladi, aytadiki, men deydi, o'g'limni o'qishga kirgizganman, o'shani kontraktni to'lamayman, shuni siz to'lab bering. Kechirib qo'yasiz, bu birinchi darajadagi yordam emas. Uni men o'zim oldin ham aytganman, men misol uchun yaxshi qarayman, endi o'qish kerak har bir inson. Har bir inson baribir sharoitdan kelib chiqib o'qish kerak. Masalan, men o'zim ham 10 ta universitetda o'qimaganman. Shuning uchun men lekin hech kimdan pul so'ramaganman o'sha payt borib o'qishim uchun deb. Endi bo'ladiki, kimdir farzandi kasal. Masalan, farzandi betob bo'lsa-yu u yosh bola bo'lsa-yu uni ota-ona otasi bo'lmasa, yetim bo'lsa, rostdan ham bo'lsa, holatga qarab masalan, men va'da bermoqchi emasman, kelinglar, marhamat, men Robin Hoodman, hammaga yordam beraman deb. Demoqchimanki, kimgadir atkaz qilgan bo'lsam, bo'lgan holatlar bo'lgan, dajiki, misol uchun, bo'ldi, telefon raqamingizni tashlab keting, biz sizga yordam beramiz, o'zi qancha yordam berasizlar deb turib so'ragan odamlar bo'lgan. Yoki-da shunga o'xshash holatlar yoki kelishadi-da, arzimagan narsa yordam qilsangiz ham minnatdor bo'ladi-da, yana qilgisi keladi masalan. Alloh ko'ningizga solmasa, boya aytganimdek, ming sim cho'ntagingizdan chiqmaydi. Alloh ko'ningizga solsa, kechqurun ertalab uyg'onib, o'sha odamni topib ham qilib qo'yasiz. Men kichkimga umid bag'ishlamoqchi emasman. Men lekin charchamayman kimdir qabul qilishdan, suhbat qilishdan, lekin men qo'limdan kelsa yordam beraman, qo'limdan kelmasa yordam beraman. Bitta odamga yordam berib, nimanidir qoyillatib qo'yib bo'lmaydi-da aslida. O'shaning uchun ham men o'sha qilayotgan katta proyektimni o'zi bir ehson. Hozir bitta narsa esimga tushib qoldi, shu savol bermoqchiman. Marat, hayotingiz davomida ehson so'zini ma'nosini tushunib, birinchi marta ehson qilgan paytingizni eslay olasizmi? Va qanaqa rohatlangansiz shu ehsondan? Endi u suhbatlarimni ham aytib berganman. Endi misol uchun uni dona-dona qilib baribir endi ehson o'zi qilinadi, unutiladigan narsa. Uni misol uchun ko'rsatib qilinmaydi u narsa. Endi ko'rsatib qiladiganlarga hech qanaqa qarshiligim yo'q, chunki balkim ko'rsatib qilganingiz kimgadir motivatsiya bo'lishi mumkin yoki boshqa sabablarga ko'ra. Albatta, buni til bilan endi anaqa bo'lmaydigan darajada. Bugun balkim siz qilgandirsiz, balki qilmagandirsiz. Agar tomoshabinlarimiz hozir ko'rib, bu riyo deysa ham mayli, o'sha riyo deyotganlar yarimini qilsa ham mayli, ular ham ommaga ko'rsatsin deb bir kattaroq bir muhtoj odam bo'lsa, o'sha odamga bir narsani hadya qilsak efirda. Sizning hisobingizdan? Ko'rsatib, yo'q. Men qaysidir ma'noda hissador bo'lib qolay deb sizga taklif beryapman. Bilmadim qanchalik imkoniyatingiz bor bu narsaga. Bilmadim kimning uyiga 4 ta nomor berishimiz mumkindir balkim. Balkim yana qandaydir imkoniyat darajasida kelib chiqib, kimgadir yaxshilik qilsak, bugungi suhbatimiz faqat suhbat bo'lib o'tib ketmasa-da, qaysidir ma'noda cho'tketi jamoasini ham hissasi bor bunda deb hissador bo'lib qolsak. To'g'ri, sizni ehsoningizdan biz qo'shilib olmaymiz, lekin bizni ham qanaqadir hissamiz bo'lsin degan ma'noda taklif qilmoqchiman. Qanday imkoniyat bor va kimni ko'nglini ola olamiz mana shu suhbatimiz davomida? Xo'p, endi murojaatchilar pochkalab lekin. Voy, aytganimdek, murojaat qilib kelgan odamlarni joyida hal qilamiz biz. Saqlab yurib anaqa qilmayman, qilsam joyida qilib beraman. Endi ko'ningizga solingani bordir balkim. Endi ko'rsatib qilsak balkim to'g'ri bo'lmas. Yo, bu mani taklifim o'rtoqlar, men taklif beraman, lekin haqiqatan riyoda bo'ylasanglar, o'zingizlarni tushunchinglar, o'zingizlarni holatinglar, lekin mayli sizlar ham shunaqa qilib qo'yinglar. Shunaqa har bitta odam o'zidan kelib chiqib bitta ehson qilsa, balkim so'rovchilar soni kamayib ketar, balkim muhtojlar ehtiyojini qondirarmiz degan ma'noda taklif beraman, bilmadim. Keyin yana bir narsa, bu taklif berar ekanman, Maratni ham o'ziga va sizlarni oldinglar ham aytaman, Marat bu majbur emas. Agar yo'q, boshqa mavzuga o'tamiz desangiz ham, yo'q, mana shu mavzuni yopamiz desangiz ham qarshilik bildirmaymiz. Bu bilan siz
odamlar oldida noqulay holatga ham tushmaysiz, chunki bunga qadar siz ihson qilgansiz. Ihsonali o'lchab qilmaydi, lekin bitta narsaga e'tibor beringlar, birinchi turida ham aytganman dedilar, ihsonni mukofoti ihson, Allohdan bo'lgan ihson barakotli bo'ladi. Qachonlarda qilingan ihson bugun mana shu darajaga keltirdi. Shuning uchun qilayotgan ihsonimiz u inson uchun emas, o'zimiz uchun ekanligini ham hisobga olamiz. Yo'q, siz qabulimiz xolisiz olib tashlayman shu joyini. Yo'q, yo'q, yo'q demayman. U misol uchun qilsam ham, qilmasam ham o'zimni shaxsiy qarorim bo'ladi. Murojaatchilar aytganingizdek juda ham ko'p, o'zimizni atrofimizda ham, yaqinlar, sizni ham atrofingizda, hamma atrofida har doim yordamga muhtoj bo'lgan odamlar bo'ladi, har xil darajada. Ko'ningizni ro'yxatda olib qo'yganingiz bormi? Endi qarang, yo'q, men ro'yxatga olib yurmayman-ku. Mayli, keling. Tish qilamiz siz bilan. Men shu katta loyihamni boshlayotganimda hali boshlamasdan turib niyat qilganman. O'sha baribir yordamga muhtoj oilalarga qaysidir ma'noda yordamimiz tegsin degan ma'noda. Endi shu kungacha ham Abbos aka kelgan insonlarga yo'q demasdan qo'ldan kelgancha shart-sharoitlarini to'g'rilab beryapmiz. Kuni kecha bir ismlari esimdan chiqib ketdi, videoga olgan edim. O'sha hozir videosini ko'rib ana qilaman. Hozir 1 minut. Videoga olib qo'ydim men. Ular keldilar. Hozir. Hammaga assalomu alaykum. Sohib opa ismlari. Mana shu ayol kelgandilar. Biz video oldik. Xullas kalom ularda o'sha bosh to'lovga sal muammo bo'lgan ekan uyda. O'zi bermoqchi emas edim. Opalari bir kun oldin uy sotib oldilar bizdan. Keyin singlim bor edi, shunaqa deganlarida. Yo'q dedim birinchi, keyin bir kelsin eshitib ko'ring degandilar. Keyin kelgandan keyin sharoitlari haqiqatdan og'ir ekan. Yaqinda farzandlarini yo'qotgan ekanlar, erlari tashlab ketgan ekan. Xullas shunga o'xshagan muammolari bo'lganligi uchun o'shanda birdan shu joyda keling dedim men. Xullas 1 million 200 ming so'm pullari bor ekan. Keyin u olmoqchi emasdim to'g'risi. Boshida bilganim yo'q. Uncha umuman pul bosh to'lov qila olmaysizmi desam, yo'q, shuni agar oyligimdan ozgina uzib ko'proq yilga qilib bersangiz berardim dedilar. Keyin endi baribir odamda g'urur bo'ladi-yu, tekinga oldim degan narsa bo'lib qolmasin. Umuman pulingiz yo'qmi? Ozgina bo'lsa ham to'lab qo'ya olmaysizmi desam, 1 millionmi, 1 million 200 ming, 100 dollar pulim bor dedim. Aytdim, o'shani to'lang dedim. Siz keyin siz sotib olgan bo'lasiz. Sizga uzoq muddatga qilib beraman dedim. Men esimda yo'q, necha xonali uy, hozir o'sha shartnomani topib bog'lanib harakat qilib ko'ramiz. Lekin demak, yanada sal yengillashtirib beramiz o'sha anaqasi. Eng asosiysi 100% haqdor odamga qilindi. Manzilli demak, odam menimcha, endi men tekshirganim yo'q to'g'risi, endi tekshirganim yo'q, lekin to'g'risini aytadigan bo'lsam, bu kecha xudo ko'ngli kecha kechqurun o'tirganimda shu to'satdan esimga tushdi-da, shu odamga sal yanada yaxshiroq qilib bersam bo'lardi deb o'yladim, chunki mani qizim tengi qizlari bor ekan, ozgina suhbatlashib o'tirdik. Endi yolg'on gapirmayotganliklari ko'rinib turibdi. O'sha xohlasanglar o'sha inson bilan bog'lanib, ozgina suhbat ham qilib bo'lgan odam tur, ma'lumot ham olsak bo'ladi. Agar ishda bo'lsalar kerak, telefon qilamiz va o'sha shartnomani shartlarida kelib chiqqan holda men yordam qilaman. Nima, siz ham shartnoma? Hozir nima qilamiz? Nima yordam qilib bera olamiz bu ayolga? Nima yengillik qilib bera olamiz? Shartnomasini ko'raylik, summasini qarab bir qismini yopib beraman. Olib kelsin. Shahobiddin chaqirib olasiz. Ko'ramiz hozir shartnomani ham o'rtoqlar. Ano o'tgan kuni, o'tgan kun emas, 3 kun oldin hozir aytaman. Sohiba badilotlarni. Hozir chislosi ham bor ekan. Yakshanba kuni. Yakshanba kuni Sohiba opa degan ayol olib ketdi deysizda biz. Bir kun oldin opalari oldi, keyin imkoniyatini yaxshilab berdik-ku. O'sha shartnomani menga topib keling. Telefon raqamlari bilan olib kelib bering. Endi hozir telefon qilib ko'ramiz. Menimcha ular qaysidir viloyat, uzoq viloyat emas, Toshkent viloyatida qayerdadir yashashadi. Biroz kutib turishimizga to'g'ri kelib qolsa kerak, chaqiraman. Chaqirganda kelursin, men ungacha o'ylab ko'raman nima yordam qilishdi. Aradagi shartnomalari ustun
Opalarınikini ham bir kun oldim. Ularni ham ana qiling. Endi raqam ishlamayotgan bo'lsa. Mana o'sha shartnoma dedi. Juda ko'p o'yladim mana shu haqda to'g'risi. Oxirgi 3 kun ko'rasin. Oxirgi 3 kun mobaynida 21 yanvar 2024-yil. Yakshanba kuni edi adashmasam. Hamma videoga olgan edimda chunki istalikka deb. Summa ham bor ekan 1 million 240 ming so'm to'lagan ekanlar. Endi bu joylarni ertaga ular ko'rsa kerak emasmi? Endi agar so'raysizlar, kelib qolganlarda agar qarshi bo'lmasalar qoldirasiz. Endi ana ochiqlamayman. Abdurahmonova sohiba. Men gapirib bo'ldim, lekin mayli, xafa bo'lmasizlar. Abdurahmonova sohiba Qo'chqor qizi. Mana nechinchi yil ekan shu? Aytmay mayli. Yo, yillari yo'q. Ana kadrni ko'rsatsak beraymi? Ha, ana shaxsiy ma'lumotlarni yashirib faqat. Yo'q, bo'yar ekan. Ha, mana o'shani men uzoqroq yilga bosh to'lovsiz qilib bergan edim. Bo'lib to'lashga. Umumiy summasi aytmaymiz, faqat kameraga o'zingiz uchun prosta bilishingiz uchun. Qanaqa uy edi bu? Nechi xonali, nima? Bu uyimiz bir xonalik uy ekan. Bir xonalik uy. Summasi. Summasi. 1 million ekan o'rtoqlar. Uy summasi. Katta. Qo'ng'iroq qilamizmi? Mana shu summani siz nechidir yillarga bo'lib bergansiz bu ayolga. Demak, oyligidan ishlab bu to'lash kerak yillar mobaynida. Xo'p, endi nima qilib berasiz? Oldindan gaplashib olaylik hozir. Telefon qilaylikchi, ko'ramiz. Nima qilib berishlari mumkin, men bilmayman. Endi yengillashtirib beramiz, og'irlashtirib bermaysiz-ku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bezovta qilmadimmi? Sohiba opa, yaxshimisiz? Rahmat. Men Maratman, o'sha kuni bizdan uy olib ketuvdingiz, esingizda bo'lsa. Ha. Bemalol mi-dingiz, gaplasha olasizmi? Ha, bemalol. Oldindan uzr so'rayman. Ana shartnoma qiluvdik-ku siz bilan. O'sha shartnomamizni shartlariga ozgina o'zgartirish kiritadigan bo'lib qoldik. Ishxonadagilar bilan ozgina maslahat qiluvdik. Shunga bir kelib keta olasizmi, opingiz bilanmi, o'zingizmi? Ha, kelsangiz aniq qilamiz, tushuntiraman. Qo'l. Qachon boring? Bugun kela olasizmi? Nechiga boring? Endi men tezroq kelsangiz yaxshi bo'lardi. 1-2 soatda keta. Uzoq qayerda turasiz o'zi? Uzoqdanmisiz? Hozir Olimkentdaman. Qayerda? Olimkentda. Olimkentda necha qanchalik yo'l? Hozir chiqib borsam qolaman, bir soatda boraman. Opangiz ham kela olasizmi siz bilan? Ha. Faqat endi meni qarg'amaysiz-da, ozgina buncha ko'p qiynamaymiz, sal prosta ozgina ana qilamiz, o'zgartirish kiritamiz-da, xafa bo'lmaysiz. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. Kelavering. Bir soatda kelasiz-a, xudo xolasa. Mayli, xo'p, keling. Pasportlaringizni ham olasiz, xo'p. Xo'p, sog' bo'ling. Kesirlar endi. Endi kelguncha qarg'ab kelmasalar bo'ldi mashinada. Nima o'zgarish bo'lar ekan deb. Lekin mana hozir qarg'amaysiz deb ogohlantirib qo'ydingiz, yengillik qilib bermoqchimisiz yoki? Yo, yengillik qilib bermoqchiman. Men anaqa, nima deydi? Hali bir qaror kelmadi-ku, o'shaning uchun kelavering, gaplashamiz dedim-da. Ya'ni yo'lda ular uyi tortib olishi mumkin yoki fikridan qaytgan bo'lsa, bosh to'lov qilib bering deb qolsa, u odamda yo'q-ku bosh to'lov, o'shanga noto'g'ri anaqada bo'lib qolmasin, yo'lda qarg'ib kelasin deyapman. Tushunarli. Demak, nima qilishlarini kutamiz u ayol kelsalar, birgalashib ko'ramiz. Faqat Abdubosdagi bitta narsani aytib o'tib ketaylik. Endi inshaalloh hozir misol uchun qo'ldan kelgancha bularga yordam beramiz, lekin o'sha baribir tomoshabinlar ichida men bilaman, juda ko'pchiligi qanaqadir yordamga muhtoj oilalar bor. Hammani umidvor qilib qo'ymaylik. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Holatdan kelib chiqqan holda endi bizda ham juda ko'p yordam berishimiz kerak bo'lgan odamlar. Shuning uchun masalan, ko'pchilik kelib murojaat qilsa, ular ovora bo'lib, biz ham misol uchun xijolat bo'lib, bizning imkoniyatlar ham
Çekil, inşallah uşa hemen gördüm bir adıgın derece gitsin. Hazır, Allah'a takidle butken fikirlerden kim bir nasıl gekeldim, kararge Marat İbkaniyat derecesi de odamlarga yakışlığı kılışımız kerek, hamamız bu. Fakat Marat da mecburiyatı yok ki, mana mecburiyatımmaz. Hamamız kaysıdır manada, insaniyelik, burçu da bilişimiz kerek. Hakikaten bu interviyo fikri çıkandan ki, mengeç edigen sorular kopaymasak için Marat, bir kandaydır odam tellepmez, hammaga e'lon qila olamiz ama işte imkoniyatimiz bormi yo'qmi? Imkoniyatimiz bor. Bu imkoniyatdan bir nechta odam foydalandi ham. Lekin ommaviy men hali e'lon bermadim. Balkim intervyu chiqqan paytida e'lon berilgan bo'lishi ham mumkin, nasib qilsa. Masalan, qachon chiqishini bilmayman intervyuni. Qarang, o'zi bitta narsani ta'kidlab o'tib ketay. O'zi bu proyektimizni qilgan paytimizda o'rtacha har birta mahsulotda tan narxi bo'ladi, foyda, zarar degan narsalar bo'ladi. Mana 7,490,000 so'm men qo'ygan narx edi boshida. 7,490,000 so'm men qo'ygan narx edi va boshida men yangi yilgacha 5,990,000 so'mni aksiya qilib berdim. Aytib o'tishim ham shart emas, hamma joylarda bizda o'sha har bitta qavatiga o'sha narx edi. Undan tashqari 1 yilda 4 yilgacha foizsiz qilib berdik, imkoniyat berdik. Olishdi 350 tadan ortiq inson oldi. Shu 1 hafta 2 hafta ichida olishdi. Hozir qoldimi yana bormi? Yo'q, uylar bor, lekin u aksiyamiz tugadi. Keyin 7,5 million qilmoqchi edim. Yana o'sha yaqinlar aytishdiki, yana ko'pchilik yozdi, hali uy olmagan odamlar bor. Shuning uchun hali yangi joy bo'lgani uchun hali qurilishlarni endi boshladik. Hozircha 1-2 oy mobaynida bizni qanaqadir aksiyalar qilib qiziqtirish uchun ham odamlarni qilish imkoniyatiga ega bo'lganligimiz uchun men ko'p oshirmadim-da 6,250,000 so'm qildim 1 kvadrat metr, u ham xohlagan qavatiga va o'sha aytganimdek 1 yildan 4 yilgacha rasrochkasi bor. Boshidan qancha ko'proq to'lasa, ko'proq rasrochka oladi. Qaysi manzildagi qurilish uchun bu? Bu Sergeli City loyihasida. Surumdagi. Endi qarang. Bittikte adamlarga men o'sha imkoniyatni berib, o'rgandim, qiziqmi odamlarga o'sha narsa qiziq emasmi? Keling, mana qilamiz. O'sha bizani kuzatib turgan insonlar bor. Juda ham ko'pchilik baribir uyga bu uy olish bu birinchi birlamchi muammoda hamma uchun. Hamma uchun emas, uyiq odam uchun juda global muammo. O'sha kimdir o'zida uy bo'lgan bilan farzandlariga olib berishi mumkin. O'shaning uchun keling, mana bunaqa qilamiz. Demoqchimanki, men nimaga gap uzoqdan olib keldim. O'zi aslida ham arzon uylarni narxi, chunki Toshkentda 6,250,000 so'mga uy yo'q. Bir yildan keyin sun'iy ravishda, tabiiy ravishda daje uylarni narxi 12 milliondan oshadi bir barobarga degan. Hozir masalan olgan odam baribir foydada bo'ladi, lekin undan tashqari keling qanaqadir bir ma'lum uylarga yoki ma'lum muddatga keling, mana qilamiz. Intervyuingiz qachon chiqadi taxminan? 2-3 kunda, 3-4 kunda chiqsa keling, mana qilamiz. 24-fevralgacha, qarang. 24-fevralgacha, chunki 1 yildan keyin ham ko'rish mumkin-da odamlar bu efirni, to'g'rimi? 24-fevral kuni subota bo'lar ekan. 24-fevral kunigacha mana nechta uy bo'lsa, mana erkakcha va'da beraman. Menga asosiy murojaat qilganlar 90%ida boshlang'ich to'lovda muammo bo'lgan. Keling, mana qilamiz. 5000 dollar, ya'ni hozirgi kurs bo'yicha 62 million qanchadir ham bo'ladi. 62 million so'm so'mda, 62 million so'm bosh to'lov qiladi. Qarang, bir xonami, ikki xonami, uch xonami, to'rt xonami farqi yo'q. 62 million so'm to'lov qiladi. 62 million so'm to'lov qiladi xohlagan qavatidan. 1 kvadrat metrini 6,250,000 so'mdan hisoblaymiz. Nech pul chiqsa, misol uchun deylik, 40 kvadrat, misol. Masalan 40 kvadrat ko'paytiramiz 6,250,000 so'mga 250 million bo'ladi bir xonalik uy narxi. Mana shundan 62 million so'mini to'lasa 188 million so'm qoladi. O'sha qolgan pulni 24 oydan 30 oygacha holatga qarab bo'lib beramiz. 7 milliondan to'g'ri kelyapti bir xonalik uydek. 7,800 qancha ming? 2 xonaliklar masalan 52 kvadrat 6,250,000 so'm hisoblab berayotganim juda ko'p telefon qilishadi, men savollarni berishadi. Men o'zlingiz ham hisoblasiz, 6,250,000 ko'paytirasiz. Ko'paytirasiz 52 kvadratga, 2 xonalik uy 325 million umumiy narxi, 2 xonalik uyni bundan 62 million so'm to'la berishsa 263 million pul qoladi. Buni bo'lamiz 30 oyga, 2 xonalikdan 30 oyga chiqib beramiz. Xudo xolasa 8 million 700 mingdan to'g'ri keladi 2 xonaga. 1 xonaga 7 million qanchadan to'g'ri 1 million farq qilyapti.
Şunaqa beraylik 24 fevralgacha. Demek bu 24 fevralgacha murojaat qilganlarga 24 gacha faqat. Undan bir kun ham bir soat ham xudo xolasi o'tkazmaymiz. Chunki bizlarning ham imkoniyatlar cheklangan. Kelib hamma uyga shu anaqada olib qo'yishsa menga og'irlik qiladi ozgina. Lekin to'xtatish yo'q. Bir kun oldin yoki bizda uy tugadi deyish yo'q. Erkakcha va'da 24 fevral nechta odam kelsa hammasiga qilib beraman. Bu shtobi mana oldimga kelib mandan nereali narsalarni so'ramasliklari uchun odamlar ozgina bari o'zi ham harakat qilishi kerak. Mana shu imkoniyatlarni to'g'ri baholab, to'g'ri olish kerak bu narsani. Gapni ko'paytirmasdan, savol-javob ko'paytirmasdan kesin, olsin, qolganiga biz javob beramiz. Endi qarang, shu yerda hozir mana aksiya e'lon qildingiz, shu o'rinda savolni ham berib ketishim kerak bo'ladi. Hozir tomosha qilib turganlarda o'z-o'zidan savol tug'iladi. Aksiya nima qilinadi? Tezroq sotuv bo'lishi uchun qilinadi. Endi men tushungan tushuncham to'g'rimi yo'q, balki tomosha bilan shunaqa tushungandir, shuni to'g'rilab ketsangiz. Sotilayotganini qilinayotgan aksiyaning sababi bu qishiroq qurilganligi, arzon narsadan emas, men tushunganim, u joydagi maydon ancha avval biroz arzonroqqa sotib olingan. Bugun unaqa narxi yo'q. Shuni hisobiga arzonroq olinganligi uchun bemalol aksiya qilinayotgani sababi shunda. Bundan tashqari ham qarang, mana bitta narsada mana o'zimni shaxsiy 10 million dollardan ortiq texnikam bor, spets texnika. Uni quruvchilar yaxshi tushunadi. Bir oyida kamida 200 ming dollar, 300 ming dollarga ijaraga ishlatilinadi o'zi spets texnika. U 300 ming dollarga 3 ta texnika beradi o'zi. Bu yuqorida ko'rilgan texnikalar. Ha, texnikalar o'zimga tegishli bo'lgani uchun, o'sha mahsulotlar o'zimdan, betondan tortib hamma narsa o'zimdan chiqqanligi uchungina shunaqa narxda bera olaman va o'zim albatta foydamni bir qismidan voz kechganim uchun, конечно. Bir qismidan olsa foyda bor hali. Ko'proq foyda qilsam o'zimga yaxshi, masalan. Lekin mayli boshlanishida albatta yordam bergan va ko'proq baribir aksiya bo'lgan payt ko'proq sotasiz. Shuni hisobiga bir-biriga anaqa bo'lib ketdi balans. Demak 24 fevralgacha ham kelib foydalanib qolishlari mumkin. Bu hozirgi tanlab olingan insondan tashqari hammaga destit qiladigan imkoniyat, ya'ni o'sha chegirma qaysidir ma'noda bemalol kelib ro'yxatdan o'tishinglar va ana shu to'lovlarga ega bo'lishinglar. Mayli qarang, 62 milliondan yana bitta narsada bilaman, baribir telefon bo'ladi. Biz chet el dedik, voy, biz kutilmaganda bu yangilikni eshitib qoldik. Bizda hozir pul naqd emas edi bo'ladi, hamma ham pulni 62 million tayyorlab turib katta pul emas, lekin shu ham yo'q insonlar bor. 24 fevralgacha kelib zaklat berib, masalan bir qismini to'lab shartnoma olib ketsa ham hammaga emas, shu haqiqatdan ham pulni masalan 25 fevralda kelishi mumkin, deylik 8 mart kuni kelishi mumkin, 10 mart 15 martgacha to'lovlarini qila oladigan birinchi bo'lsa ham qilib beraman. Mana yana bitta imkoniyat. Lekin ro'yxatdan o'tish kerak o'shagacha. Yo'q, ro'yxatdan emas. Mana bunaqa narsada keling, mana qilamiz. Mana shu videoni tagida yana ham qayerga murojaat qilish kerak deb savol bo'lmaslik uchun videoni tagida men silka beraman, silka qo'yib keting. Silkaga bossa bizani Telegram kanalga yoki saytga o'tadi. Telefon qilib tushishi imkoni juda past, chunki bizda 10 ta operator ishlasa, bir paytda o'zida 10 ta yana ochritda odamlar kutib turadi. Bir xilgi odamlar kutmaydida javob bermayapsizlar deb bizga baqir chaqir qilishadi. Uni fiziki imkoni yo'q. Eng asosiysi, ayniqsa chet elda bo'lsangiz, ishli bo'lsangiz, siz pastdagi raqam silka orqali ro'yxatdan o'tingda, ism familiyangizda, necha xonali uy olmoqchi, o'zi o'sha yerda formasi bor, shuni to'ldirib jo'natib qo'ying. Qulay paytda sizga qo'ng'iroq qilishadi, albatta qilishadi, xudo xolasa qilmasa yana qiling, lekin qiladi qo'ng'iroq. Yana bir narsani ta'kidlab o'tamiz, baribir biz raqam qo'yamiz, chunki unaqa silka pilkalar tushunmaydigan yosh kattalar ham bo'lishi mumkin. Telefon bilan to'g'ridan to'g'ri farzandiga murojaat qilish, kutinglar, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Biz sog'ib kutamiz va albatta bo'ladigan imkoniyatni o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rishinglar mumkin. Boya yuqorida aytganimizdek Sohib opa kelibdilar o'rtoqlar, hozir birozdan so'ng bor qandaydir yengillik, qandaydir xursand qilish boru, lekin hali aytmadi menga Marat buni. Tayyormi, olib keling. Ha, uni keyin ana qilaman. Bo'ldi. Men o'zim chaqiraman, chiqavering. Men o'zim chaqiraman. Anaqa, mayli kutib qolmanglar, shunda gaplashib olaylik, men intervyum hali cho'ziladi. Kelinglar shunda 5 minutga gaplashib olamiz. Assalomu alaykum, bismillah. Keling. Ha, intervyu olyapti. Hozir. Keling, keling. Abdulvasid aka shunda 5 minut. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Keling. Anaqa qilib. Shartnomangizni olib kelamiz. Siz o'tira olasizmi, yo'q, o'tira olmaysiz. Yop qo'yinglar eshikni, biz gaplashib olaylik. Yo'q, hali qolgan ekan. Prosta kutib qolasizlar-da yana 1-2 soat. Nima yig'layapsiz endi? Ha? Ya endi
Yo yo yo, bularniki bo'lsa bo'ldi. Ismingiz kim edi? Ya sizlik shart emas, shart emas. Ha, mayli, o'tiring. Mana shu yerga o'tiring. Suv ichasizmi? Kipitok. Odam endi anaqa qilmang, yuragini ezmang. Nima deydi? Bizlar prosta o'sha kuni men ham shoshib anaqa qildimda, keyin bu yerda ishxonadagilar bilan maslahatlashib, keyin o'sha shartni boshqatdan ko'rib chiqishga qaror qildik. O'shaning uchun uyingizni 100% pulini to'lab berdik. Mana cheki. Yig'lang. Hazırlaşmayalım. Ben bana. Şartnameyiz. O siz de yüz verme akşama deyiz. Ya ya ya. Doğru, yığlamayın. Ağabeyim işte daha nasıl? Daha klasa, tuylar izde. Hızmat kalanız. Yok yok yok, bana çeke. Tuylan geldik hakkında çeke. Yüzü tuyla koyduğunda uzun tuyla koydum. Ben birisi tuyla gelip biz. Bu leken kalan, bunu vermeyeyim ben. Durum leken. Allah'ım o seni üye verirken fakat sababçısı kim tür kılasın? Allah'ım sizinki otu hazır bir yere fakat bildim o şancı ettim ki kargamasın kirliyle dedim ki sizi geçelim. Böyle bu, keyin ilk kecha shu hayol bo'ldi. Endi bitta chiroyli duo bering bizga. Mana bunda hozir ikkita ekzemplyarda mana bu kimni chekiydi u? Bu sizniki. Mana qarang, bu mana o'zingizni to'lovingizni cheki birinchisi 1 million qancha? Mana to'liq holda yopildi uyingiz. Mana cheki ichida turibdi. Xudo xohlasa hech qanaqa pul to'lashi shart emas, sizning o'zingizda qolaversin. Mana tabriklayman sizda. Voy. Mana chekini olib qarang, bu shartnoma bizaniki adashmasan, bo'pti, o'zingizni shartnomangiz ichiga tiqib oling. Tushunmidi? Bu sizda qoladi, mana chekni olib olasiz, to'lov haqida chekdi. Bu bizani bizada qoladigan shartnoma. Bu chekla sizdik. Mana bu chek sizdik. Endi oyliklaringizdan qizlaringiz, qizingizga, qizingiz bor edi adashmasam, kiyimchalar olib bering. O'zim 4 million to'lasam, oyligim o'zim 4 million. Keyin endi nima qilaman deb kecha direktor oldiga kirdim. Hozirgi shunaqa uy bo'lib qoldi, shunaqa biz keyin hayron qoldi. Bitta AliExpress oylik bilan uy olish bo'lmagan gap debdi. Keyin shartnomani olib olgan edi, ko'rsatdim ki yo'q, mana mana shu odam quryapti, kataloglaringiz bilan mana bilan olib borib, mana shu uyda mana shu xonada bo'ladigan bo'ldi, qarang shuni tushuntirdi va shunaqa qilib beradigan bo'ldi. Yo anaqa ekan desam, keyin qarab o'ylanib, aldamayapsizmi debdi. Mana 100 dollar yonimda bor, pulini to'lab keldim, chekim ham bor dedi, mana bank kartalarini berdi, mashinalarga uchrab qolmang dedi, hozirlasa ko'p dedi, anaqalar debdi. Yo'q, anaqa odamga o'xshamadi, lekin dedi, mana yengillik qilib berdi, mana shunaqa qilib berdi desam ki, mayli unda dedi, oyligingizni dedi, yo'l kirangizni qo'shib beramiz unda dedi, patrobutkalarga qo'shimcha ishlarga chiqib tursangiz, yo'l kira bo'lmasa uyqunab yeb ichib yo'l kira qilib yurasiz debdi. Hali biz atelye ochib o'tirdik-ku hali. Bular tikuvchi ekan. Xudo xohlasa. Xursandmisiz? Xursandmas, uni gap bilan aytdi.
Yaxshi xursandman sizga. Voy, hozir ketguncha oyoq qo'limiz qaldi. Hozir bostaki uzr endi intervyuni ham buzdik. Bitta duo, bitta duo qilib bering, chiroyli duo qiling. Sanoman bizni ham obyektdan tugatib oladik inshaalloh. Bizimizi yoruqqiga shu uylarda to'ylar qilishlik, baxtli kunlarimizni birga kechirishlik nasib etsin. Barcha keladigan insonlar, shu uyga to'lov qilgan insonlar, pok insonlar shunday bo'lsin. Shunaqangi to'lov qilsinki, Allohim o'zing har bir uy olaman degan bandangi shu uylar yengil qilib bergan. Tush ko'rganday bo'lib uyli joyli muborissin, Rabbim. Sizga to'g'ramizga baraka bersin, Xudoyim. Ajrini ko'ring. Siz uy bilan siylasiz, Allohim sizni jannat bilan siylasiz, Allohim bersiz, Allohim jannat bersin. Marta kansiz, lekin singlingizga uy bermoqchi kelganmisiz? Siz shuncha olib keldim, safini olib kelib, buni berib. Ya, pochani xafa qilmanglar unaqa. Jahllar chiqmasin. Ana shuni bildim. Bu yana to'g'ri. To'g'ri bo'ladingizmi? Men borodan keldim, puli borodan. Tugab qoldi, bilaris, shunga keyin endi qanaqa putur. Qaramadingizmi yo'ldosh qilib? Qaytamadingiz, qaragan bo'lsangiz. Yo'q, qaramadim. Yo, to'g'ri tushundim. Kecha shu ko'nglimga kelib qoldi. Keyin intervyu payti bular ham. Faqat mavzu. Toqtayimdan so'radim-da, endi Allohim shuncha tez yetkazding, uyli bo'lish niyatimga, endi bu yoqqa to'lovlarni ham yengil qilgin. To'lovlarni ham yengil qilgin deb, ikki kundan... Mana yengil bo'ldi-da to'lovlaringiz. Mana ozgina suhbat qilsam, ular bilan ma'lum qolib qoldi. Qarshi emasmisiz, bular siz bilan ozgina suhbat qilsa? Yo'q, suhbat qilmaydimi? Yaqinlashishim bor, yashang. Kelingiz, xohlasangiz, yashab turasiz. Marat bugün bitta oilani baxtiga katta hissa qo'shdi. Baxt o'lchami har xil bo'ladi. Chutki TV tarixida bu birinchi holat va juda ham og'ir o'tdi. Tashqaridan turib bu narsani kuzatish. To'g'risini aytaman, butun Chutki TV jamoasining ko'zida jiqqa yosh. Shu qatorda mana o'zim ham bu holatda kuzatib turishlik. Xuddi biz bergandek yoki biz olgandek his qildik. Va bu holatni bilmadim qanchalar ko'rsatib berish imkoniyatimiz bor yoki yo'q. Lekin men yer yuzida hech qachon beva va uysiz ayollar qolmasligini xohladim mana shu holatdan. Va biz ham jamoamiz bilan hammalarni shunga taklif qilgan bo'lardim. Mana shu holatni ko'rib turganlar sizlardan hech narsa ketmaydi. Ikkita bilagilarini ko'tarib duo qilinglar. Yuqorida aytgan niyatimga ham Marat xayrlovchi ham ishlariga rivoj tilab. Avvalambor assalomu alaykum, muborak bo'lsin. Alloh xayrli qilsin sohibaxon. Biz taklif berdik, biz iltimos qildik. Balkim tomosha qilib turganlarda kimlargadir bu riyo holat bo'lishi mumkin, lekin yaratgan Allohga qasamki, unaqa bo'lgani yo'q. Kim dildan niyat qilgan ekan, hattoki hozir siz kirib kelishingizdan soniyalar oldin aynan nima qilmoqchiligini menga ham aytdi. Bu juda ham siz ich-ichingizdan xohlagan niyatingizga yetgan kuningiz. Men tabriklayman. Bu siz ko'rgan bayramlar, bu siz ko'rgan xursandchiliklar ichida menimcha juda bir manzilli bo'lgani uchun eng chiroylisi bo'ldi. Birinchi bo'lib sizga qilingan qo'ng'iroqni nima his qildingiz? Birinchi bo'lib qo'ng'iroq qilib, aniqa shu shartlarimiz o'zgarib qoldi deganidan keyin hamma narsani plan bilan qo'yildim-da shu oyligimga anaqa qilib keyin o'sha oxirgi gaplarni eshitmadim ham. Planimiz o'zi kelib keta olasizmi deganidan keyin ana bir kun oldin Telegramda shu anaqasini ko'rdim-da, uni ham ishxonadagi anaqa o'sha yerdan uy oldim deganimdan keyin bitta opa bor edi, ular ham kuzatishni boshladilar-da, anaqa Sergeli anaqasini Telegram kanalini. Keyin voy qara, ana
uy berdi degan kanalingdagi uylar hammasi tugab sotib olinibdi dedi. Keyin yo'q dedim-da, keyin qarasam ha deb uskiga qarqamas sotib qo'yibdi. Ko'rdingmi dedi, anaqa qildi-da senga dedi. Qiynalib yurganingni baribir bilmasa bording tushuntirding, ozgina suhbat ichida qiynalganingni tushundi-da u odam senga yengillik qilib berdi, boshlang'ich to'lovdan kechib berdi, anaqa qilib berdi, yengillatib bergan edi. O'shani dedi. Unga ko'rdingmi xudam 2 kunda ko'rsatdi, hamma uyini sotib qo'yibdi dedi. Keyin dedim de, lekin dedim 2 kundan beri uxlamasdan duo qilyapman dedim. Faqat shu uyiga xudoim o'zing yana yo'l ko'rsat, mana shunchasini oson qilib qo'yding. Shuni yana to'lovlarimga ham qiynalib qolmay, yuzim yorug' bo'lsin, ularni ham yuzi yorug' bo'lsin. Keyin ko'pchilik anaqa mashinaliklarga uchrab qolmagan, unaqa mashinalik bo'ladi, o'sha ko'p pul to'laganlar, million pulini to'laganlar o'sha uxlab qolgan, shunaqa anaqalar bo'lgan dedi. Telefon bo'lgandan keyin shu qo'rqib ketdi, anaqa qildim. Endi o'sha o'yladim. Uy, anaqasi shartlarimiz to'g'ri kelmadi dedilar. Shu shartlarimiz to'g'ri kelmabdi, shu baribir endi olib qo'yadi deb o'yla. Xo'p, bunga qadar nimalardan o'tgansiz? Qiyinchiliklaringiz avvalgilari. Qachondan uysiz siz? O'zim hali uyim bo'lmaganda, o'zi ota-onam bilan turganman. Yoshligim bolalik ko'rmaganman. O'ylab qarasam onam bilan dadam mana anaqa bo'lgan. Onam necha yoshimda 2008 yil bo'lsa, 14 yoshligimda onam og'ir kasal bo'lib qoldi. Anaqa boshida o'simta bo'lib, birinchi operatsiyasini boshidan kechirdi. Unda hali kichkina edim, opacham endi turmushga chiqadigan paytda katta qiz edi. Bularni umri baynisada o'tdi onamni qarash bilan. Shu bilan onam 4 yil o'zini bilmasdan komada yotdi. Onamga qaradik, keyin shu topgan pulimiz hammasi onam dorilariga ketdi. Biz uchun faqat onam asrab qolsak bo'ldi edi. Qolgan bolalik orzulari, u kiyaman, bu yeyman, unaqa narsalar orzularimiz bo'lmagan. Faqat onam bizga tirik bo'lib tursa, shu yashab tursa bo'ldi deb topgan pulimiz dori bilan tirik bo'ldi onam. Onamga qaradim, opacham ham ishlardi, onamni dorilari uchun yana orada operatsiya bo'ldi. Unga dadam bilan ikkita akam bor edi, ular Qozog'istonda ishlab shu pul topish ular. Faqat bizning maqsadimiz pul topish, shu onamni tuzatish bo'ldi. Shunaqa qilib keyin mana umrlari bor ekan, 15 yil yashadilar shu dard bilan. Lekin unaqa sog'lom bo'lib ketmasa ham biz uchun o'sha nafas olar. Nafas olsa shu yonimizda turgani o'zi baxt edi biz uchun. Shunaqa qilib onamga anaqa qildik. Qaradim. Shu bilan opacham turmushga chiqdi. Buni ham unaqacha hayoti bu ham uysiz yurdi. Hayotda unaqa aloqa bo'lmadi. Banisalarda yashadi. Banisalarda yashadi ikkita qizi bilan. Bunga rahmim kelardi o'zini. Rasa opachamga rahmim kelardi-da shu uyli bo'lsin deb kelgan onam ozgina yaxshi bo'ldi, oyoqqa turdi orada. Bu ikkita qizi bilan biz uyimizda yashab turdi. Uy yo'qligidan. Keyin siz onamga qarab turasiz, u qizlaringiz o'zim bolalik ko'rmasdan anaqa qilib o'sganimga qizlaringiz emin erkin o'ssin opa derdim-da, ilojimiz bor, siz bolalaringizga qarab o'tiring, anaqa borib ishlab kelaman deb chetga chiqib ishlab keldim. Ishlab anaqa qilib yig'ib topganimizni amal taqal qilib bunga davlat bergan subsidiyali uydan oldik. Shunaqa qilib keyin o'zim turmushga chiqdim. Endi turmushda keyin ko'p sinovlar bo'ldi. Balki unaqaligi chiroyli oilada tarbiya topmagandirman. Qaynonani ko'ynini olishni bilmagandirman. Bilmadim endi. Ya buniki o'xshamadi. Biz yoshlik qo'ydikdan sinamasdan surishtirmay berib qo'ydik. Yoshlik qildik. Taqdir peshamizga. Taqdir bo'ldi. Bo'ldi. Ikkita qizli bo'ldim. Kichkina qizim o'zi paroksersa bilan tug'ildi. Shunaqa qilib uni papalab katta qildim. Rasa doktorlar aytdi, 1-8 oyligida qattiq kasal, hamma narsaga tez kasal bo'lar edi. Keyin qarabana qildim. Banisalarda ikkita bola bilan banisalarda yotardi, balan qilar shu bilan keyin doktor aytgan o'shanda reanimatsiyaga tushib qolgan, hech ukol ulamagan, tomirini topolmagan, rosa qiynalib ketganda o'shanda o'lib qoladi deb rosa qo'rqqanman. Qo'rqqanimda keyin o'shanda doktor aytgan, umuman shamollatmagan, alohida anaqa bilan qaragin bunga deb.
Şuna kılıp onu kıyım, papalap, kette kılıp ana kıldım. Allah umur bergen iken, bir yaş, sakız aylık geçe, yakşı bulup yaşayıp tanak geletken idim. Bıram şirin edip kıyım, Allah sabab çıkıldı şu. Turmuşum bulmadı, bulma bana, bulma kendine kıyım, tükücülük kılamam uzun. Kıyım hoşun kelerim ya, indi ana kılıp, yok etti, tükedige başka, yakşı başka kıyım yok etti kıyım. Mahallaga chiqdik opam bilan. Buni uyida turib turdim. Pochcham Qozog'istonga ketgan edi ishlashga. Keyin buni uyida yashab turdim-da. Mahallaga chiqsak siz aniqa yozing dedi. O'sha yerdan sizga ikkita mashinka beramiz, shu bilan tikib oila boqasiz bolalaringizni dedi. Xo'p, deb borsam, mana diplomim bor, faqat diplomingiz o'tmasa ekan, tikuvchiligingiz eskirib qoldi. Bizga ana sertifikat olishingiz kerak-da, qayta o'qib chiqing dedi. Shu bilan keyin qayta o'qib chiqishga bordim. Bu o'zi ya meditsina anaqasida kollejda o'qiydi, bu ham o'qishga ketar edi. Keyin ikkita qizi bor, 14 yashar, 13 yashar kattaroq qizlari. Keyin ularga tashlab majbur bo'ldim shu oylik kurslarda o'qib chiqishga, shu mashinka olaman dedi bana. Keyin qizimni ularga tashlab shu o'qishga ketgan edim. Shu mashinka olsam 1-2 bo'ladi, shu tikib ana qil, bir ikkisini topaman deb. Keyin shu o'qishga ketganimda choy damlab qo'ygan katta qizlari uni yugurib kelib u chanqab ketganmi endi. Allohning irodasi shuni sabab qildi, ichib qo'ygan choyni jumragidan. Shu bilan keyin o'zi kelgan edi. Shunaqa eshikdan kirsam u yig'lab turibdi. Nima bo'lsin? Hal tushunmadik o'zimiz ham nima bo'lganini. Shu kuyib qoldimi, nima bo'lganini tushunmadik, yig'lab qoldi. U jumrakdan prosta hech kim bilinmagan bizga. Keyin shu kuyib qoldi-yu dedik. Og'izlari hech qat kuymagan lekin. Keyin ovozi g'alati, yig'lasa ham bo'g'ilganga o'xshadi. Yugurib olib chiqib, uje skorini ham kutmasdan 16 ga olib bordim. O'tta doktorlar qaradi. Shu bilan reanimatsiyaga tushib qoldi 3 kunda. Bo'lmay qoldi keyin. Kelrasa sinovlik keldi. O'zi o'tirib sinovlik keldi. 2 yil oldin onam edi. Onamdan keyin. Onamdan keyin akam bor edi. Qozog'istonda akam bor edi, katta akam. Uni berib qo'ydik. Qozog'istonda undan 2 oy yo'qolib qoldi akam desa. Endi biz o'zimiz izlaymiz, yo'q, izlaymiz, yo'q. Keyin o'rtoqlariga telefon topa olmaymiz, u Qozog'istonga ketgan. Keyin yurib-yurib bir o'rtog'ini topib yo'qolib qoldi. 2 oydan beri darak yo'q. O'shani topaylik, shuni topishga yordam beringlar desam, surishtirdi-surishtirdi-da 3-chi oy roza kuniga xabar keldi. O'lgan ekan, morgda yotibdi ekan degan. 2 oy morgda qolib. 2 oy qolib ketgan ekan morgda. Shu bilan men homilador edim unda. Yo'q, olib kelamiz dedim. Shuni olib kelmasak bo'lmaydi dedim. Dadam ham endi qarigandi, dadam keldi. Olib kelolmayman bola, shuqa ko'mib kelaman degandi. Yo'q dedi, agar uni yoqa ko'msangiz, onam ham qiynaldi shuncha yil, yana qiynaladi. So'mka olaman-da bir kun oyog'ini, bir kun boshini bo'lsa ham tashib olib kelaman. Faqat olib kelaylik dedim. Yo'q, o'shanda lekin shunaqa bo'ldiki, shunaqa osonlik bilan olib keldik uni. Hamma bermaydi uni. Tirikdan ko'ra o'likni olib kelish qiyin. U unchunki irib ketgan, o'sha chirib ketgan bo'ladi, shuncha morgda yotdi degandi. Xudoyim mo'jizasini biz o'shanda bir ko'rdik. Olib keldik, lekin butun qishloq ham ko'rdi shunday. Hech narsa qilmagan, shu olib kelib. O'shanda o'zi duo qilganmizda. Kunni kuni kelamiz, o'tirib duo qilganmiz. Yemaganda qishloq u 2 oy bo'pti, shu morgda yotgan ekan, olib kelarkan esa hamma uni anaqa yomon holatda kutganda, shunaqa bo'ldi. Biz o'kalamiz o'tirdik. Ishonmaganmiz. Yemadik, bir qultum suv ichmaymiz. Toshni o'ligini olib kelib, shu yerga ko'mmaguncha yorabdim. Bir qultum suv tomog'imdan o'tmasin tomog'imizdan dedik. Faqat shuni olib kelib shu yerga ko'maylik bo'ldi dedik. Alloh so'rasa berar ekan. So'rasak bergandi, lekin shuncha sinov berdi Alloh, mana shuncha sinovlardan o'tib keldim. Onani sar chidoligini ko'tardim, akanikini jigardikini ko'tardim, yetmaganiga. Shunoshkurlik emas, noshkurlik qilmayman. Shu Allohim jannat birga bo'lamiz dedi-ku, o'sha onaga taskin berar ekan, qizimni sog'inib ketaman, tot degim keladi, baqirgim keladi, lekin astag'firulloh deyman. Allohim shuni xoladi. Jannat qilsa, unaqa sinov yo'q.
bunu. Cennetlerde buluş falan. Fakat bu kadar sakinliydi. Yatı kızım, küçükken kızım. O'zi qaray Xudoyim shunaqa hozir aytsam balki endi anaqa uy bergani uchun podxod qilayotgandir deb o'ylashingiz mumkin. Ishonmaydi. Yo'q, ishonmaysiz da, lekin ishonasiz Instagramda. Qizim Milana'ni kuzatadi. O'zini anaqa profilda bor. Sizga kelsam aytaveradi. Pushti uyqib bering, pushti. Narsa olyapsan. Ay Milana'ni ketaqami deydi. Qidaqa deyora. Kecha ham olib buka anaqani olsam oysin o'sha tanindi-ku. Ay Milana'nın ayısı, Milana'nın ayısı dedi. Kegen Maratekan'ı korsaltı, bu dadası, maş dadası bizge uy verdi kızım desin. Şimdi Milana'nın kadar puşt uy verdi mi bizge deydi. Biz o şuraya kadar yanırları hazırdan hop koyamız, emulsiyalar puşt kılaylık şuydu. Onun arzusu var idi de, yani kızım bile gepleşemiz arzusu, şu puşt uyu buluşu başka. Onaga qiyin ekan, bitta o'zimligimni bilaman. 70 ga kirgan dadam endi sharoit qilib beramasligini ham bilaman. Akam ham o'zini oilasi, buni ham o'zini oilasi bor. O'ylab kechasi bilan uxlamas edim, do'ylab shu qizim ham endi shu mana shunaqa anaqa hayotda o'tib ketadimi endi bolam? Bir o'zini naliga bir anaqasi bir nima deydi, o'zini bir anaqasi sharoiti bo'lmaydimi ekan? Shunaqa sharoit qilib bera olmaymanmi endi deb biroz qo'rqardim-da, bolaligi shunaqa o'tib ketadimi qizimni? O'zini uyi, o'zini xohlagan, o'zini xonasi, o'zini kravatlari bo'lmasdan o'tib ketadimi endi qizim deb juda qattiq shular o'ylardim. Faqat shu qizimga kelajak qilib bera olamanmikan deb keyin faqat Allohdan so'rayman dedim. Lekin biz naqa oson yetishdiyam o'ylab ana qilmaganmiz. Mehnat qilaylik, mayli qancha ishlasak ishlaylik. Lekin mehnat qilib yetishaylik degan. Bir kimdir podarka qiladi, uy deb o'ylamas edim, lekin ana Sardor Rahimxonni ko'p kuzatganim uchun shu bir kun kelib qolsa-ya degan, lekin bo'lardi. Ich-ichimdan shunaqa narsa bo'lardi, shunaqa yaxshi odamlar bor-ku. Balki shunaqa odamlarga uchrab qolarman degan, lekin bo'lardi ichimda-yu. Unaqa uchrab qolaman deb o'ylamas edim. Farzand dog'i, jigar dog'i, onasini topshirib shu kunga qachon yetib kelgan holatni ko'rdinglar, qaysi darajalardan o'tib kelganligini, o'sha farzandini yo'qotgandan keyin ham, jigarini yo'qotgandan keyin ham umidsizlikka tushmagan. Bugun vokzalda, bugun qaysidir baland qavatli uylarni podvolida yashayotganlar ham bo'lishi mumkin. Balki sizlarning holatingizdan mushkulroqdir ularning holatlari, lekin umidsizlikka tushmaganingizdan asosiy boisi va bugungi berilgan qaysidir ma'noda mukofotni keling Marat berdi deb hisoblamaylik, Alloh berdi deb hisoblaylik. Uni mukofotini Maratga Alloh bersin va siz bugun o'sha sizga o'xshagan va sizdan-da og'irroq ahvoldagi umidsiz bo'lganlarga nimani evaziga Alloh sizga berdi deb hisoblaysiz, shuni aytib bering. Hech qachon nolimaslik kerak. Nima boshingizga kelishidan qat'iy nazar Alloh sizni ko'rib turibdi, Alloh eshitadi. To'xtamaslik kerak orzu qilishdan, olg'a yurishdan. U yana Alloh berarkan deb o'tirish ham kerak emas, Allohdan so'rab sababini qilishga harakat qilish kerak. Mehnat qilish kerak. Lekin hozir mehnat ham qilmadim. Endi xijolatmiz. Yo'q, Allohdan chin yurakdan so'rash kerak ekan. Mehnat o'sha. Duoni mehnat o'sha. Duoni ham so'ramasdan, mehnat ham qilmasdan olma pishib og'zimga tushib o'tirish kerak emas-ku. Men hozir necha yoshdasiz? 30 yoshda. 30 xudo umr bersa, umringizni oxirigacha esingizdan chiqmaydigan holat bo'ladi. Albatta. O'sha duolaringizda farzandlaringizni duo qilasiz, o'tgan ota-onangizni duo qilasiz, jigarlaringizni duo qilasiz, baribir o'sha yosh katta bo'lganda ham shu eslaringizda qolishini va mana shu duolaringizni eslab turishingizni xohlayman va bugun ham shunaqa duo qilingki, bugun Maratga o'xshab baland-baland uylar qurayotganlar juda ham ko'p va xuddi shu singari uyga zoriqqanlar ham juda ham ko'p. Hammaga shunaqa imkoniyat, hammaga shunaqa sharoit bersin, hamma zoriqqanlarga, uysiz qolganlarga uy bera olishlik quvvatini, imkoniyatini bersin. Qaysidir ma'noda ruhiyatiga, qalbiga, vijdoniga ta'sir qilishlik uchun buni olib chiqib ko'rsatishga qaror qildik.
iltimos qilgan bo'lardim. Bizani yomon ko'rganlar bo'lsa ham, yomon kommentariy yozadiganlar, mana shu safar yozmasanglar yomon kommentariyani. Aksincha duo qilinglar, sizlarga ham nasib qilsin shunaqa imkoniyatlar va yuqorida aytganimdek o'zim xohlab-xohlamay qildim shu niyatni. O'zbekistonda umuman uysizlar qolmasin. Hammani uy bo'lsin, joyi bo'lsin. Hech kim boshiga og'ir kunlar tushmasin. Qolganlarini ijodimiz davomida tomosha qurasizlar. Amin. Haqqim, hech bir qo'l ochiq bandani Allohim hech ham beumid qoldirmasin. Kim nima niyat qilgan bo'lsa, niyati o'ziga hamroq bo'lsin. Shu boshlagan ishi, mana shu insonni ham boshlagan ishini xalq oldida, Alloh oldida yuzi yorug' bo'lib, eson-omon topshirib olib, o'ylagan niyatidan ham oldinroqga topshirib, hammani duosini olib, o'sha yerda hamma bilan inoqchilik yo'qolmasin. Qo'ni-qo'shni bo'laylik shu yerda. Yaxshi insonlar, o'ziga o'xshagan yaxshi insonlar ro'para qilsin shu insonga. Yaxshi odamlar bilan qo'shni bo'laylik. Ilohim, bu dunyoda qilgan savoblarini, ajrini Allohim o'zi u dunyoda o'zi bilib bersin bu insonga. Maratni ham qalbiga solgan Allohga hamd va sano bo'lsin. O'zbekiston yer sharida ehsonlar bo'yicha odamlarga mana shu g'amxo'rlik qilish bo'yicha birinchi emas oliy o'rinlarga chiqsin. Butun dunyo havas qiladigan tadbirkorlar ham faqat O'zbekistonda bo'lsin va mana shu tadbirkorlarning hammalarini ishiga rivoj tilaymiz. Mana shu zoriqqanlar, mana shu uyga muhtoj bo'lganlarga uy nasib qilgan ekan, qalbidan duo qilib, Xudo xolasi ijobati bo'ladi. Tez orada, juda tez fursatda bular natijasini albatta ko'radi. Hamma narsani o'zini manzili, o'zini joyiga nasib qilsa. Allohim duolarimizni eshitgan Xudojon, mana shular ham umid bilan kelishgan ekan, qo'llarini duoga ochib, Xudoyim sendan so'rovdik, natijasini berding jon Xudo, eshitgan duolarimizni niyat qilishgan ekan, o'sha duolarni ijobati bergan ekansan, o'zingga hamd va sano bo'lsin. Xudojon yana eshitgan, chiroyli natijalar bergan, yana bir nechta odamlarga mana shunaqa uylar sovg'a qilayotganligini biz ko'rsatishlik nasib qilsin hammaga. Hammaga nasib qilsin, bizga ham nasib qilsin shunaqa ehson qila oladigan imkoniyatlardan bo'lishlik. Allohu akbar. Rahmat kattakon. Hammasini o'zingizlar ko'rdinglar. Albatta, bo'lgan holatga biz alohida barcha tomoshabinlar nomidan, qolaversa ishtirokchi musohibaxon nomlaridan va butun jamoamiz nomidan Marat sizga kattakon rahmat. Hamma qilgan ihsonlaringizni, bugunga qadar qilgan ihsonlaringizni ham, bugungisini ham Alloh o'rnini to'ldirsin. Xayrli ishlar bardavom bo'lsin, tugab qolmasin. Qurilishlaringiz davomli bo'lsin va uni ihson qiladigan manzillar ham davomli bo'lsin. Berilgan savollarga, olingan javoblar uchun katta rahmat. Ancha tomoshabinni uy xarid qilish madaniyatini o'zgartirdingiz, bilimini oshirdingiz. Buning uchun ham kattakon rahmat. Biz ko'rsatuvimiz yakunida har doim suhbatdoshlarimizga sovg'alar taqdim etamiz. Ya'ni bizning sponsorlarimiz bor. Siz ham bu sponsorlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Dekuart savdo belgisidan bo'yoqlar va qurilish mollari eng tozasi va xarid qilishga arziydigan. Marhamat siz uchun. Rahmat. Va bizning yana bir homiyimiz Chotqol mineral suvlaridan esdalik sovg'alari bu ham sizga taqdim etamiz. Rahmat. Va biz xayrlashar ekanmiz, bizni va Maratni juda ko'p kuzatuvchilari yozgan kommentarlardan bilamanki, Marat shunday kunlari bo'lganki, shaxsan o'zi qo'li bilan bugun kalkulyator ushlab turibdi, telefon ushlab turibdi, avtomashina boshqaryapti, lekin mana shu qo'llar qachonlardir kafel qilgan, qachonlardir musofirchilikda bo'lgan. Juda ko'p musofirlar yozishgan edi. Bizni tomosha qiladigan muxlislarimizga qolaversa, musofirligi sizni kuzatuvchilaringizga tilak, niyat va xayrlashuv so'zlaringiz. Xo'p, albatta, har bir inson tug'ilibdiki, xuddi bu bundan oldingi opamizni anaqasida ko'rsak ham, har xil qiyinchiliklar bo'ladi. Misol uchun har xil maqsadlari bo'ladi. Hammani yo'li har xil. Masalan, har xil biznesmenlar bo'ladi yoki har xil mashhur insonlar bo'ladi. Ularning hayot yo'llari ko'proq ommalashadi, eshitadi, kimgadir motivatsiya bo'ladi. Lekin bu degani hamma ham o'sha yo'lni bosib o'tishi shart degani emas. O'shaning uchun Alloh tomonidan baribir har bir inson uchun o'zini taqdiri, o'zini sinovlari berilgan bo'ladi. Albatta, shu inson gapirgan gaplariga qo'shimcha aslida qolmadi-yu. Birinchi o'rinda inson orzu qilishdan to'xtamaslik kerak. Orzu deganda u divanda yotib qilinadigan orzu emas. Qaysidir ma'noda qanaqa raqamlarga bog'langan, o'lchamlari bor bo'lgan rejalik orzular bo'lsa, chunki men o'zim boshimdan o'tkazganman, nimani niyat qilib, chin yurakdan xohlagan bo'lsam, har doim
3 barobar, 10 barobar ortig'i bilan bo'lib kelgan shu paytgacha. O'shaning uchun siz bizani kuzatayotgan, masalan, chetda kuzatayotganlar bo'lishi mumkin. Yoki o'sha O'zbekistonda turib kuzatayotganlar bo'lishi mumkin. Ishlari zo'r tadbirkorlar bo'lsa, albatta boshida kamera o'chgan holda ham ancha suhbat qildik, o'shani ko'rsatmaylik deb men o'zim ham mana qildim. Lekin albatta o'sha voqeani ko'rsatsak, balkim rostdan ham puli bor, ihson qilishga sharoiti bor bo'lgan insonlarni dilini yumshatib, shuning kimdir misol uchun baribir katta kichigi bo'lishi mumkin, lekin baribir har bir tadbirkor oldiga yordam so'rab kelishlari mumkin. O'shaning uchun xudo ko'ngliga solgan paytda albatta ihson qilishsin, yordam qilishsin qo'ldan kelgancha. Bir kishini bo'lsa ham hayotini o'zgartirish bu juda katta narsa. Chetda yurgan vatandoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, albatta tezroq qaytinglar, iloji boricha bir yurmasdan bekorchi pul yig'ib kelib, passiv daxot qilib, mana shunaqa qurilishlarga tiksa bo'ladi yoki bir do'kon ochsa, qanaqadir tadbirkorlik qilib, oilasini bag'rida bo'lib, O'zbekistonda tadbirkorlik qilish uchun juda ham katta perspektiva bor. Men masalan o'zimni qiyosimda ko'radigan bo'lsak, men 12-13 yil qilgan ishlarimni taroziga solsam, men hozirgi kunda kelib 4 yil ichida qilgan ishlarimni 100 barobar ko'p ish qilgan bo'lib chiqaman agar hisoblasak. Va buni tagida ham lokatsiya yotibdi, o'sha hudud albatta O'zbekistonda sharoitlar yaxshiroqligidandir. Shuning uchun albatta iloji boricha ketmaslik kerak. Mana shu yerda baribir imkon qidirib karyera qilib, ishlab, hamma ham tadbirkor bo'lish shart emas. Halol inson bo'lsa ishlasa, pulini topadi, ishlaydi. Muhimi yaxshi niyat, yaxshilik ko'proq qilishsin. Mehnat va hech kim tasavvur qilishdan to'xtamasin. Tasavvur qilgan narsagina amalga oshadi. Marat Xayrullayevich bilan suhbat qildik o'rtoqlar. Juda ko'p qiynamayman. Bizni ko'rayotganlar va bizni ko'rib xulosa qilayotganlar juda katta qiyinchilik emas. Ko'raylik, kimgadir bitta non baxt keltiradi, kimgadir bitta uy baxt keltiradi, yana kimgadir nimalardir baxt keltiradi va xursand qiladi, ko'ngilni oladi. Biz butun jamoamiz bilan sizga aytamiz, ikki dunyo saodat tilayman yoki baraka top deb yozib qo'yinglar bo'ldi. Cho'tketov kanali, ismim Abdulvasat, xayr, salomat bo'ling. Xayr.